Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, katta rahmat bugungi matbuot anjumaniga kelganingiz uchun. Bugungi matbuot anjumanimizning masalasi meniga ma'lum 19 yanvar kuni Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 31 sessiyasi bo'lib o'tdi va sessiyada davlat rahbari tomonidan Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomalarida o'tgan yil 29 dekabrda vazifalar belgilanib berilgan 2021 yil va shunda bamaslahat Toshkent shahar hokimi tomonidan amalga oshirayotgan ishlar sessiyada ko'rib chiqildi va deputatlar tomonidan tasdiqlandi va bu yerda juda ko'p yangiliklar bo'ldi. Bu yangiliklar albatta odamlar orasida katta qiziqishga ega bo'ldi. Avvalambor sizlarga katta rahmat shu narsalarni to'liq yetkazganingiz uchun. U bir tomondan juda yangilik bo'ldi, innovatsion bo'ldi. Bir ilk marotaba bu sessiyani to'g'ridan to'g'ri jonli efirda O'zbekiston telekanali orqali ko'rsatganimiz ham yaxshi bo'ldi. Shu zahoti yodingizda bo'lib o'tirmaydi, butun materiallar va tahlil qilib qarshi boshlaydi. Albatta bu narsa odamlar orasida juda katta qiziqishga ega bo'ldi va eng ko'p qiziqish bo'layotgan masalalar aytaylik ajratilayotgan mablag'lar to'g'risida bo'ldi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashiga 2 milliarddan, tuman kengashlariga 100 milliondan, mahalla raislariga 50 million, shu bilan bir qatorda 50 ta Chevrolet Spark avtomobili eng namunali mahallalarga hamda 80 milliard mablag' bu to'g'risida alohida taqdirni to'xtatib o'tamiz. Ijtimoiy masalalarni hal etishda shundan 30 milliardi demak Toshkent shahrida sizlar bilan bamaslahat, aholi bilan bamaslahat daraxtlarni ekish bo'yicha bo'lsa 50 milliardi bu bo'yicha saldan keyin sizlardan keyin tushuntirib o'tamiz va buni batafsil tushuntiramiz. Bu yerda aynan blogerlar, jurnalistlar tomonidan ko'tarilayotgan muammolarni hal qilish uchun mana shu mablag'larni demak ishlatish masalalari. Bugun buni mexanizmlari va amalga oshirayotgan ishlar qanday rejalashtiryapmiz va eng muhimi qanday shaffoflikda o'tishi to'g'risida batafsil sizlarga axborot berishga harakat qilaman. Ruxsat sizlarga tanishtirib o'tamiz. Bugun matbuot anjumanimizda Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining deputatlari Toshpo'lat Matibayev, Fyodor Vasiliy Alimov, Naima Jaborova, Muxtor Ilhomov hamda Farruh Ahmadov ishtirok etmoqda. Toshpo'lat aka, hozirgina aytib o'tdik, bu juda ajoyib sessiya bo'lgandi. Juda katta masala ko'tarilgandi, katta yaxshi rezonansga ega bo'ldi. Shuning uchun sessiya to'g'risida hamda mana shu ko'tarilgan masala to'g'risida siz boshlab bersangiz, iltimos qilaman. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli seminar ishtirokchilari. Bu press konferensiya yig'ilishimizning masalasi ham shu edi. Bilasizlar, ommaviy axborot vositalarining bugungidagi o'rni davlatning rivojlanishiga, davlatning olib borayotgan siyosatini ochiqlik, shaffoflikka, ayniqsa mana oxirgi yillarda juda ham qattiq korrupsiya qarshilar olib borayapti. Buni hammasi ochiqlikda mana shu sizlarni yaratib berayotganlaringizning katta yordami bo'lyapti. Mana kechayam bizda 31 sessiya bo'lib o'tdi. Bu tarixda ilk bor UzReport kanalida to'g'ridan to'g'ri jonli efirga bizning sessiyamiz olib borildi. Bundan maqsad nima? Bizni saylagan saylovchilarimiz, har bir bizning Toshkent shahar deputatlari orqasida 25 ming, 30 ming aholiga yaqin aholilar turibdi, saylovchilar turibdi. Bu saylovchilar umid bilan qarab o'tiribdi. Qani, bizning deputatlarimiz nima qilyapti? Nima yerdan bo'ladi? Nima o'zgarishlar bo'lyapti? Albatta, oxirgi 4 yillik ishda juda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. Buni hammasini tasdig'ini topish uchun mana deputatlar chiqarayotgan farmonlar, qarorlar hammasini joy-joyida ijrosini ta'minlab berishga mana sessiyaning kengashining vakolatiga kiradi. Mana shu uchun biz sessiyani kecha ochiqdan-ochiq to'g'ridan-to'g'ri jonli efir bugungi aholida ayniqsa ommaviy axborot vositalarida juda ham katta qiziqish uyg'otgani mana shundan. Nimaga mana oxirgi shu kunlarga yetib keldik. Mana shu kunlarga ham shukur. Ochiqlikni, shaffoflikni ta'minlashga. Mana kecha bizda muhtaram prezidentimizning Oliy Majlis Senatiga, deputatlarga, aholiga yo'llagan murojaatnomasi bunda juda ham katta o'zgarishlar bor. Juda ham katta aholining og'ir yig'ilib qolgan muammolarini yechimini topib bizga ko'rsatib berdi. Mana shu yechimlarni Toshkent shahri bo'yicha har bir tumanda, har bir hokimning murojaatlarini eshitib kelib, yakunini Toshkent shahrida sessiyada Toshkent shahar hokimining hamda u senator hamda bizning kengashi raisi bo'ladi, Altxo'ja Jahongirovichning shu muhtaram prezidentimizning birga bizga bergan murojaatini hal qilish yo'llarini har bir mana bizdagi 7 ta doimiy komissiyaning ish rejasiga kiritib, qanday qilib bu oldimizga qo'ygan maqsadni yechishni biz ko'zdan o'tkazib, shuni tasdiqlab oldik. Yana bu yerda juda ham ko'p savollar bo'lyapti. Mana bizlarga, deputatlarga
Taşkent şahar deputatları bu ilgari tarihte bulmayan ilk var bu oldu. Bunu elbette ham hakim sıfatlı, ham kengeşle ispatlı Cihangir Abiliş tavsiye kılıp 2 milyardan bütçedeki koşunca çıkan pırlarını her bir deputatka veriş. Bu pırlarını özden özü alıp yaratıp koyuş mümkün olmaz. Bu pırlarını yaratış yolu var, usulü var. Birinci de bu pırlarını devlet dastörü getirgen, investisyon layıkaları getirgen işlerini becerisi mümkün ama. Hatta emanetler. Bu devlet dastörü getirmegen, investisyon layıkaları getirmegen, lakin bu muamma akalı da turptu. Ya bu hammas ictimai sahada, ya bu tibbiyat sahası, ya umum talim, ya maktabgacha talim sahasidir, ya ki sport majmualarida, ya ki mahallaning o'zida yig'ilib yillar davomida turmagan muammolar. Shularni bartaraf etish uchun mana shunga yo'naltirilgan pullar. Buni o'zidan o'zi olib ishlata olmaydi hech kim. Buni o'zining yo'li ham bor. Buni texnologiyasi ham bor, qanday bu pulni ishlatish. Va bu pullarni ishlatish uchun masalan shu joylardagi tashkilotlar bu maktab muassasaları buladı mı, tibiyat muassasası buladı mı, ya ki mahallede buladı mı, şunlar özlerinin şu muğulmanı kötürüp özlerde saylengen deputatıya müracaat kıladı. Deputat cahiga bağırıp örgengenden keyin bunlar sana hat bulamı alıp deputatıya hat veriladı. Şu taşkilat rahbar eden ya ki mahalle reisinden bu hatını örgenin çıkanından keyin şu hududdaki tuman hakimiyatıya verildi. Hakimiyatiga hamda mutasaddi rahbarlarga bu miranda davlat dasturi yoki loyihada bu bormi yo'qmi bu muammo. Yo'q bo'lsa mana shundagina shuni ko'rib hakimiyatdagi mutasaddi xodimlar o'zlarining xulosasini berib smeta tayyorlanadi. O'zlari o'zi bo'lmaydi. Smeta tayyorlangandan keyin boribgina bu narsani bizga qaytib beradi deputatga. Deputat buni oladidagi bizning katibiyatimiz bor. Mana Toshkent shahar kengashida 2,5 yildan beri ilk bor katibiyat açılgan. Şu katibiyatdagi katibiyat xodimlari o'rganib chiqilib komissiyaga tushiriladi. Doimiy komissiya bor, budjet komissiyasi. Budjet komissiyada shu yerdagi mutaxassislar ko'rgandan keyin joyga borib o'rganib, mana shu narx navosi to'g'ri keladimi yo to'g'ri kelmaydimi, hammasini ko'rib bo'lgandan keyin shundan keyin bor. Buni kengashga olib chiqiladi. Kengashda 60 ta deputatni oldida mana shuni televideniyaga qo'yib, ularni ko'rsatib, har bir tiyinigacha qayerga ketyapti, nima bo'lyapti, shuni o'lchamini qilgandan keyin borib, 60 ta deputat qo'llab-quvvatlab ovoz bergandan keyin bu narsalar yana katibiyat orqali tayyorlanib, kengashning qarori bilan hokimga kiritiladi. Hokim ko'rgandan keyin buni moliyaga boshqarmasiga beradi. Moliya boshqarmasida yana bu o'rganilgandan keyin to'g'ri ekanini bilib alohida xat bilan bu narsa joyiga tumanda hokimiyatga boradi. Mana shu yerdagina shu hokimiyatda turgandan keyin shu tender asosida kim yutib chiqsa tender asosida yana ochiqlik, yana shaffoflik. Deputatning nazoratida mana shu ishlar ishga amalga oshiriladi. Bu o'zidan o'zi pulni ishlatib ketish degan fikr bu yerda yo'q. Har bir tiyin aholida aholi turibdi, har bir so'mlik. Har bir so'mni orqasida aholining muammosi turibdi. Buni yechimi turibdi. Mana shu masalalarni bugun mana bu yerda ochiq aydin aytib olaylik, tushuntirib olaylik deb kelgan edik. Toshkentdagi rahmat, faqat bitta masalada oydinlik kiritib ketaylik. Hozir Toshkent shahar kengashiga 60 ta deputat ma'qullagandan keyin, men shu yerda ko'pchilik ovoz bilan ma'qullagandan keyin, chunki ba'zi albatta qarshi ham bo'lishi mumkin bo'ladi. Tam noto'g'ri fikr bo'lmasa, hammasi 100% bo'lgandan keyingina bo'ladi. Yo'q, ko'pchilik ovoz bilan o'zini normasi bor. Agar o'tadigan bo'lsa, buni himoya qiladigan bo'lsa, u keyingi demak bosqichga o'tadi. Ya'ni hozir Toshkentdagi batafsil tushuntirib berdi, buni butun shaffofligini bir tomondan byurokratiya deymiz. Boshqa tomondan aynan mana shunday bosqichlardan o'tishi mablag'larni talon-toroj bo'lmasligini oldini oladi va eng muhim biz tomondan hozir yangilik qilishimiz kerak. Menimcha hamkasb bular qo'shiladi. Har bir jarayonni, har bir bosqichni o'ta shaffofligi bilan qilinayotgan bosqichlar to'g'risida menimcha agar deputatlar shu narsani ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilib turishsa, undan ham yaxshi bo'lar edi. Farruh aka, siz qo'shimchangiz bormi shu masala bo'yicha? Farruh Ahmatov, deputat. Assalomu alaykum, yig'ilish qatnashchilari. Hozirgida aytib o'tilganlardek, bu ajratilgan byudjetdan qo'shimcha manbalar hisobida ajratiladigan Toshkent shahar kengashi deputatiga ajratilgan 2 milliard ishlatilishi yoki tuman kengashiga 100
milyondan ajratilgan kishilar kirishi bu borada albatta aholidan kelib tushayotgan muammolar ta'lim sohasida, sog'liqni saqlash sohasida, obodonlashtirish, mana hozir ko'p misol qilib aytadigan bo'lsak, mahallalarda ko'p qavatli uylarning orasida sport markazlari, futbol maydonchalari yoki bo'lmasa bolalar maydonchalarini qurish bilan aholi ko'p murojaatlar bo'lmoqda. Ana shu murojaatlardan so'ng deputat o'rganib shu mahallalarni qaysi birida eng kerakligi rostdan ham shu bolalar maydonchasi yoki sport maydonchasi kerakligini yo'qmi o'rganish qilib buni albatta mahalla fuqarolari yig'ini bilan mahalladagi faol aholilar bilan o'rganib ulardan murojaatlar olinib keyin tegishli tashkilotlarga deputat so'rovi yuboriladi. Deputat so'roviga javob olingandan keyin yana bir marta ta'kidlab o'tamiz, albatta davlat dasturiga kiritilganmi yo'qmi? Agar kiritilmagan bo'lsa, ushbu loyihani qurish uchun o'zini tegishli tashkilotlar orqali asoslangan holda loyiha hujjatlari tuziladi va qancha taxminiy mablag' ketishi to'g'risida smeta hujjatlari tuziladi va shularni kengashi qoshidagi doimiy komissiyaga topshiriladi. Doimiy komissiya ko'rib chiqqandan keyin ma'qul kelsa, narx-navolari, loyiha hujjatlari ma'qul kelgandan so'ng kengash deputatlar kengashi sessiyasiga kiritiladi. Sessiyasida albatta mana ko'pchilik ovoz bilan ma'qullangandan so'ng hokimiyatga berilib, hokim qarori chiqib va tumanga yo'naltiriladi. Tegishli tuman mana shu tumandan tenderlar o'tkazilib, qaysi tashkilot olib chiqishi, ushbu bolalar maydonchasini masalan qurilishi bo'yicha mana o'sha olib chiqqandan so'ng o'sha tashkilot bilan shartnoma tuzilib, pul o'tkazib beriladi. Mana shundan so'ng qurilish ishlari boshlanib topshiriladi. Agar bu qurilish ishlari bo'ladigan qurilish ishlari bo'ladi. Agar uskunalarni xarid etish bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu texnologiya xuddi shu tartibda bo'ladi. Masalan, deylik, oilaviy poliklinikaga yangi uskunalar olish. Xuddi shu tartibda bormi shu uskuna rostdan ham kerakmi? Rostdan ham o'sha yerda bo'lmaganmi bilib turib, ko'rib o'rganib va sog'liqni saqlash tegishli tashkilotlardan ham javob xatlari olinib, ma'lumotlar dasturga kiritilmagan bo'lsa, albatta xuddi shu tizim bo'yicha ko'rib chiqiladi. Rahmat. Hozir ahamiyat bergan bo'lsa, Toshpo'lat aka ham, Farhod aka ham bir narsani bir necha marta qaytardilar. Davlat dasturlariga yoki mahalliy dasturlarga kirmagan bo'lsa, chunki shunaqa fikr paydo bo'lib qolishi mumkinki, bu yerda ham bor, bu yerda ham bor, demak, qaysidir mablag' ishlatiladi, qaysidir mablag' esa noto'g'ri ishlatiladi degan. Avvalambor unisi ham, bunisi ham byudjet pullari. Byudjet pullari hammasi nazorat ostida, bu yerda bunaqa haligi o'yinlar ketmaydi, lekin shunday bo'lsa ham bilganimiz taqdirda ham mana shunday bosqichlarni qo'yib olibmizki, sal qiyinroq bo'lsa ham. Lekin baribir xato o'tib ketmasligi uchun. Bu yerda yolg'on emas, ko'proq xato o'tib ketmasligi uchun. Katta rahmat. Bu yerda mahalla raislarimiz ham qatnashyapti. Naypa, kecha siz bilan suhbatlashgandik. İlk marotaba mahalla raislariga 50 million so'mdan ajratish masalasi bo'yicha ba'zi bir joylarda shunaqa fikrlar bo'ldiki, 50 million naqd pulini mahalla raisi qo'liga olarkan-ku, qayerda ishlatsa ishlatavarkan degan gaplar ham paydo bo'ldi. Shuni texnologiyasini tushuntirib beramizmi? Assalomu alaykum, azizlar. Avvalambor bir narsani to'g'ri tushuninglar. Mahalla raisi bu bir poshsho emas. Mahalla raisi bu jamoat tashkilotini rahbari. Jamoat tashkilotlari to'g'risidagi qonunni hammanglar bilasizlar. Men ijrochiman, lekin menda asosiy o'zimman organim bor. Bu mahalla fuqarolar yig'ini ma'lum bir o'sha bizning nizomimiz bo'yicha ma'lum bir paytda kvartalda bir marta, yarim yilda bir marta yig'iladigan fuqarolar yig'ini bor. Fuqarolar yig'inining orasida mahalla fuqarolar yig'ini kengashi bor. Mana bizda misol uchun Katta Qorasuv mahallasida 27 kishidan iborat mahalla fuqarolar yig'ini kengashi bor. Barcha masalalarni mana shu kengash a'zolari bilan biz hal qilamiz. Undan tashqari, misol uchun mana ish rejani tasdiqlash yoki kimgadir moddiy yordam berish, qanaqadir muhim katta masalalarni hal qilishda
mahalla fuqarolar yig'ini kengashidan tashqari faollar ko'p qavatli uylarni damkomlar deymiz boshliqlari ko'cha boshlari ham qatnashib o'z fikrini bildirishga haqli. Mana hozir haqiqatan bu yengillik hech qachon mana men 2001-yildan beri shu mahalla fuqarolar yig'ini tizimida faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsam biror marta bunaqa narsa bo'lmaganki kimdir mahallaga yordam bergan. To'g'ri yordam berishardi, idish-tovoq berishardi, birorta tadbirni o'tkazishga yordam berishardi. Biz o'zimiz homiy qidirardik. Endi mahallaga nimaga pul kerak deyishingiz ham mumkin. Mana faraz qilinglar, mana oldimga mana 16-chi Qorasuv 3 16-chi uy 20-chi xonadondan fuqaroyimiz kelyaptilar-da, ularga mablag' kerak operatsiyaga. Haqiqatan og'ir kasal operatsiya. Men ishonsanglar, mana bu o'zoyili shu qizimizni operatsiya bo'lishiga tuman mahalla jamg'armasidan boshlab respublikagacha yuborib yetib, hokimiyatlarga murojaat qilib harakat qildik shu qizga moddiy tomondan yordam berib operatsiyasini amalga oshirish uchun. Chunki operatsiya bitta emas, chetda bo'ldi. Endi shunaqa vaziyatlar bo'ladigan bo'lsa, mahallaning o'zining imkoniyati bo'ladi. Kimgadir yordam berish, kimgadir uskuna olib berish. Elementar bir kolyaskani olib berish uchun bolaga va mingta tashkilotga murojaat qilish kerak. Borib hujjatlarini topshirib kutishimiz kerak. Bola o'sibdi. Toki o'sha anaqa mutasaddi tashkilotlardan bolalar aravachi kelguncha bola o'sib o'sha kattaroq aravachi kerak bo'ladi. O'shaning uchun juda ko'p boshqa vaziyatlar bo'ladi. O'ylamaylikki, men u pulga misol uchun proizdor kartochka oladi yoki o'zini birorta anaqasiga ehtiyoj. Yo'q, o'z-o'zini ehtiyojga ishlatmaymiz. Keyin yana bir narsani eslab qolinglar. Bir narsa muhokama bilan mahalla fuqarolarining yig'ini kengashini qarori bilan hal qilinadigan masala, undan tashqari bu 50 millionni men qo'limga berilmaydi. Bu hisob raqamimizga tushadi. Hisob raqamidan bir tiyin olish uchun bilasizlar qancha hujjatlarni bankka taqdim etish kerak. Bank o'zidan o'zi yoki chekka yoki anaqaga pul bermaydi. Hozir umuman nalichni pul bermaydi. Undan tashqari bizda komissiyalar bor. Komissiyalardan tashqari to'g'rimi-to'g'ri, xuddi raisga o'xshab, men misolchi to'g'rimi-to'g'ri mahalla fuqarolar yig'iniga bo'ysunaman. Mahalla fuqarolar yig'ini meni saylaydi, meni ishdan oladi. Xuddi shunaqa to'g'rimi-to'g'ri fuqarolar yig'iniga bo'ysunadigan bitta organ bor. Mahallada bu mahallani taftish komissiyasi. Har yarim yilda taftish komissiyasi bizani mahallada amalga oshirilgan moliyaviy faoliyatni, keyin o'zimizning qarorlarimizni bajarish bo'yicha taftish o'tkazadi. Taftish o'tkazib o'sha mahalla fuqarolar yig'iniga muhokamasiga olib chiqadi. Mana bunda to'g'ri sarf qilindi, bunda noto'g'ri sarf qilindi mablag'lar. Bunda to'g'ri ish qilindi, bunda qabul qilingan qaror bajarildi, bajarilmadi degan masalalar ko'riladi. O'shaning uchun fikrga borish kerak emaski, mahalla raislarimiz ham ko'plari noto'g'ri tushungan bo'lishi mumkin. Mana menga hozir 50 million beradi, xolagan ishni qilaman. Yo'q. Bilib qo'yinglar, davlatni byudjetidan ketayotgan har bir sum uchun biz javob beramiz. Har bir sumi hisobda, nazoratda, benazorat bu narsani hech kim qoldirmaydi. Xuddi shunday mana shu tuman deputatlariga yoki shahar deputatlariga beriladigan mablag'lar ham. Aybar Rahmat, hozir siz misol keltirdingiz kolyaskani misolda mahallada ko'proq oddiy boshqa misollar, misol uchun endi ehtiyojmand bo'lib qoldi, kasal bo'lib qoldi yoki yolg'iz inson dori kerak, qancha kerak? 300 ming, 400 ming so'mlik dori kerak. Elementar bu narsani topa olmaydi. Agar kengash orqali hal bo'lanadigan bo'lsa, shu chek orqali olib berib, odamni hayotini ham saqlab qolish mumkin. Biz hozir katta-katta mablag'lar to'g'risida emas, balki har kundagi qandaydir ushlab turadigan, balki maishiy tomonlari ham bor. Xuddi shu aynan nuqtalariga ham menimcha mahalla raislarini bo'lancha ochilgan bo'ladi va juda to'g'ri aytdingiz. Bu narsada aytganday biz avvalambor mahalla raislariga to'g'ri tushuntirishimiz kerak qanday ishlash. Siz hozir tushuntirib berganda o'ylaymizki, press konferensiya orqali ham yoki mahalla yig'ilishida ham buni aniq tushuntirib berishimiz kerak. Toki har bitta tiyin oxirigacha to'g'ri ishlatilishi, undan keyin ishonch paydo bo'ladi. Bu faqat fuqarolarning ehtiyoji uchun. Mahalla qo'mitasining ehtiyoji uchun emas. Misol uchun mana bizning mahallada gazga, suvga,
elektr energiyaga pul to'laymiz. Unaqa narsalarga sarflab bo'lmaydi. Bu faqat mahalladagi mavjud o'sha mahallada yashayotgan fuqarolarning ijtimoiy ehtiyojlariga. Biz hali ko'ramiz, o'zi hayot davomida chiqib kelar qaysi masala, kommunal masalasi bo'ladi, sog'liqni tiklash masalasimi? Faqat mahalla fuqarolari uchun. Mahalla aholisi uchun. Faqat aholisi uchun. Aholisiga qulay bo'lishi uchun shart-sharoitlar yaratish uchun. To'g'ri. Muhtar aka, hozir tumanlarga ham 100 million so'mdan berilishi shahar deputati sifatida 2 million berilgan bo'lsa, har bitta bo'l yo'q yo'q. Har bitta okrugda o'rtacha 10 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, ulardan 7-8 ta mahalliy deputatlar ham bor. Balki 5 tadan 7-8 tagacha. Demak, qaysidir shahar deputati balki shu tuman, Toshkentdagi tuman deputatlari bilan kelishib olib turib, balki birlashtiradi mablag'ini. Balki haliga bir-biriga qaytarilmasligi uchun qanday sharoitlar yaratib berilishi kerak, nima ish qilish kerak, shu to'g'risida tushuntirib bersangiz, tushunarli bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli seminar ishtirokchilari, prezidentimiz ishtirokchilari. Albatta, mana hozir yuqoridagi deputatlarimizning gaplarini eshitdinglar. Albatta, bu yangilik, lekin har bitta harakat nazoratda. Har bitta harakat nazoratda. Mana shu 20 yildan beri mahallada rais bo'lib ishlayotgan bo'lsam, hozir mana Naim ham juda tushuntirib berdilar. Shu yerda o'tirganlar hammamiz mahallada yashaymiz. Mahalla bilan bamaslahat ish qilamiz. Mahallada. Mahallada biror bir tashkilot, katta tashkilotlar bo'lsa, u yaxshi. Lekin bu tashkilotlar bo'lmaydigan bo'lsa, mahallaning o'ziga yarasha hozirgi Naim ham aytganlardek juda ko'p muammolari bor. Mana bu juda zo'r bo'ldi. O'sha shahar kengashi deputatlariga 2 milliard, tuman kengashi deputatlariga 100 million, mahalla raislariga 50 million. Bu tarixda bo'lmagan, bu yangilik bo'ldi. Agarda o'sha shahar kengashi deputatlari, tuman kengashi deputatlari birgalikda mana shu muammoni borib joyida hal qilib, o'rganib, ishni bir yoqadan bosh chiqariladigan bo'lsa, men o'ylayman, bu juda to'g'ri, adolatli ish bo'ladi, hamda hammasi bir-birini ustidan nazorat qilib turgan bo'ladi. Birgina misol aytmoqchiman. Shu men saylangan 10 ta mahallani raislari eng og'riqli nuqtani topib, mahallani o'zida hozir aytildi, kengash bor. Kengash bilan kelishib, uy boshliqlari bilan kelishib, ko'cha boshlari bilan kelishib, xullas mahallani faollari bilan kelishgan holda o'sha mahallada eng muammoli nuqta nima? Qaysi biri muammo? Chiroqlar yonmayaptimi? Asfalt qilinmaganmi? Bolalar maydonchasi quriladimi? Shuni hammasini o'rganib chiqib, keyin deputatga iltimosnoma murojaat qilib chiqishadi. Ular mana bizani har bitta mahallani nimasi murojaat bilan chiqadi haligi raisga, deputatga. Ana endi uni o'rganib joyiga borib slaydlar qilib biz o'sha bu anaqalarni hammasini betga shaharga olib kelib Furqataga slayd bilan o'zimiz uni himoya qilishimiz kerak. Komissiyada doimiy komissiya ko'rib, ana endi bizga slayd orqali ko'rsatib uni hamma 60 ta deputat sessiyada hamma deputatlarga rozi bo'ladigan bo'lsa, ana endi bu ish amalga oshiriladi. O'zidan o'zi shunchalik bo'lib qolmaydi. Agarda o'sha har bitta deputat tumanniki, shaharniki kelishgan holda shu bu hozir mana aytib o'tirgan edik, shahrimizdan shahardan tumanga tushayotgan budjet deb-yam, Furqat aka, shu tumanni rivojlantirish uchun bo'layotgan narsa. Maqsadimiz hammasi bitta-da. Yana bir yangilik bo'ldi. Bu aynan homiylar tomonidan, men bu so'zga aloqa o'rnatyapman. Homiylar tomonidan mustaqillikimizga 30 yilligi oldidan eng namunali, shu reyting asosida yuqori o'rlangan obro'li mahalla raislariga 50 ta Chevrolet Spark avtomobili sovg'a qilinishi. Va bu mahalla uchun emas, aynan shu mahalla raisi faoliyati uchun. Mana shu masala bo'yicha bu yerda xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining 2 ta deputati, 2 ta mahalla raisi bo'lganligi uchun iltimos qilardik. Bu borada Furqat aka mahallada hozir aytib o'tildi, mana Naypanda ham 20 yildan beri rais bo'lsa, mana 20 yildan beri rais bo'ladigan bo'lsa, mahallani har bir yo'nalishi bo'yicha ko'rsatkich juda katta bo'lishi kerak. Har bir yo'nalishi, shunaqangi ko'p yo'nalishi bor mahallada. Jinoyatchilik bor, oilaviy ajrimlar bor, giyohvandlik bor,
Cancerkeş oileler var. Bunlar mahallede bu iş gerekemez. Mahalle güdeye hemen tamamen kurgan bu iş gerek, obat bu iş gerek, toza bu iş gerek. Mahalleye kırganızdan ki bir faizli mahalle buladıkken bu ise bana hanıdan diyeyim hanıka buladı. Bu şey aslanadan başlanadı ki. Eğer mahalle diyeyim her bir işle cahide buladıkken bu ise hani uşandakini hareket kendisi soğuğunu alış mümkün. Bu mesela onge şuncaki gözden gözü erişi bulmaya dedi buyurayım ben. Değil mi? Bundan taşkarı doğru çünkü ben hazır hem rakamlarımı çıralı yaptım, topşırışım mümkün. Lekin gel, ben ne kadar bu kadar ne bilsem ki, kuruk tanlığı yokuşken de pasta, yukarıdan paske düşüp, ahalıda ne soruşuyordu? Reisin ki kanaka, kim? Zana orta uzdan gelip soruşu mümkün. Lübo çekşir uçuyor. Hakimiyette boşa, hakimiyet karşıdaki bölümümüz mü? Şahar bölümümüz mü? Aile ve makale ve aileler bölümü mü? Kelip, ahalının ya fikrini soruyordu. Mahallani faqat qog'ozdagi ko'rsatkichi emas, amaldagi qanaqa ish olib borilyapti. Mahallada urf-odatlar qanaqa rivojlanyapti. Mahallani o'zi umuman salohiyati bormi, yo'qmi shu hududda? Bolalar, yosh bolalar, kattalar mahalla nimaligini tushunchani biladimi, yo'qmi? Shu taraflarga ham qaraladi. Unaqa hech qanaqa korrupsiya, tanish bilishchilik bitta yaqiniga ham kelmaydi. Ben misal için hazır etmemeyim, ben maşini alırmam, yok ki muhtarı gibi, ben maşini. Kim mi halk tanılırsa, kim ki halk avaz verirse, kim ki o şey yandaşsa. Eğer ben ki yandaş edeyim olsa, demek mahallemdeki hulkram, abadlıgam, hepsi yakışık olur. Kursatçı. Hepsi kursatçı da yakışık olur. Mahalleyi kırgındaki hakikaten kim manada mahalle var mı yokluğunu biliş için. Hakikaten bu iş cüde kıyın iş. İman açığını yetemem. Hiç kaçan bu nakı nasıl bulmayan. Bu manamaşı prezidentimizi, yurtbaşımızı bu yılgı kıyan müracaatlerden gelip çıkıp şahar hakimliği öz imkaniyetinden gelip çıkıp hamiler canlılışadı. Mahallege bugün etibar. Bana eğer ahamiyet vergen bu seyler prezidentimiz saylangan yıldan başlar mahallege cüdük katta etibar veriyordu. Mahallenin obrusunu kurtarış, salakatını kurtarış, mahalle reislerini kullanıp kuvvetler. Bu için cüdük katta işle alıp oluyor. Ben öyleyim ki bu bana bizanın hakimimizi müracaat ki o şey prezidentimizin noktaya nazarlıge labbaydı vergen cevapları. Bizdeki şunçeli yordam, şunçeli etibar. Rahman, Nayapa buyurdu, hazır gelip yukarı teşkilatın peşirleri ve hafız. Benimki eğer bu cerayenge, bloggerler, jurnalistler, cahkırlar, şimdi zor olardı. Sebabı, ama uzun içi de halkı koyup bu meselelerde yaptığım günahtı bulamız. İlki gün, bir de mesele, dedik cinayetçiliği yok, nakış kaletleri yok ve hafız. Bunlar da mahallenin tapışı uzun değil. Ya bir de hazır mahalle reisinin hareketi doğrusu da. Eğer ki bu cerrahiyon bulu etkendik, şu cerrahiyonun içine girip, hareket kılıp, bir narsalarını amelge aşırı etkendik korsayam, başka mahalle reisleri, geçen bir yakışı interviyüzde okurdum, kulegen uyganadı, uygandı, yugurdu dedi gel. Hiç bu mesela bir Türk gibi olardı, hakikaten mahallenin eski bir nüfuzunu yana bir kaytarardık de. Ben şu oylardım, bir de Omay Rahbart Vositelerde vakillerden, mahallelerdeki, mahalle reislerdeki bölge münasabatlarıyla, mahalle reislerine ama gösterdiği işlerini sizlere hem yapar bir olsaydı, yerdeki yakuni bu neticesiyle, taşpolitikin benim için işte korkuyorlardı. Çünkü otur o alıp, hamiler sahabıdan bugün neki kim gibi veririz diye sağol boyladı, yani ziputatları gibi düşüyordu. Balancı yakışıydı, hafak koyun bilik diyen gibi olmasın diye hakikaten. Birinciden korsat kişiliği, korsat albette, hareketi, ama bir akbarat vasıtalarda faali ki, vaha kazı, vaha kazı. Bu, spektrum için de yukarı buluş gerek. Bu, hani, İçkinin bir de yani yol arşı okparat gelmezse şafaklık yok alıp falan. Bu boyacağım işte bu bridge partner borç için için bu için yengilik. Hakim ettiler, nizam asasıdır. Demek nizam boladı, şahar komisyası, tuman komisyaları boladı. O şey komisyalar gelir, mahallelerini organ eder kişinin. Tuman uzlarını, tumandır, bu yok ki bu tuman uzunu namzatlarını etkendeki gün ana şahar komisyası onların faaliyetini organ eder. O yüzden bu miydi? Rahman, hazır
Mesela hangi gap verişte aldın, bir nesne toskoliteki projekti maksiyonu. Çünkü hazır, şuna kadar oldu ki, yakışık oldu, hazır, mert vatancımanla okuzu etkilenmez, ama yok, postlar var falan, ahaliye düşünlerdi. Tam bir fikir bulmasın ki, bu yerde iki nesne. Deputatlar arasında kim özellik ki bulmasın, bulmadı. Yani tezrak, şu mablağı alıyordu, tezrak korsatıydık. Hani bir arkadaşlık de, yani belki oylak durup bu nesne kadar var. Bu şeffaflık ve tahminler için her bir vaxtın yan fırsatı verir. Ve ikincisi, demek ki kim birinci müracaat kısa uşağı getirirken ya da kim çırağıyla müracaat kısa uşağı getirirken deyken nesnedenemize yirah oluşumuza gerek. Siz etip otken hazır ki bütün bu cerrahiyonlar aynen şu nesnede kere takaladı ki bu muhum mu? Bugünkü şeraitte. Yok ki muhum yemez mi? Belki bundan muhum rak nesne vardı. Aynen şu nesnede, ben için nesnede tutuş için de doğru böyle dedim. Güdeyen borunu savun verdiyiz. Bu yerde, mesela aynı mahallelerde şuna kadar cereyanlar var ki, mesela çok kovatlı güylerde, yıllar devamında liftler özgürmeye, bozulgen sözü, maddi, teknik, hayatı tükegen liftler var. Bana şu meseleler geyim gelip, liftlerini almıştırışkayımız da bir yerde nizamda var. Bana şunda, bugün gün geldi, cüdeyen dalzarı boktur geldi. Şu nesnelerini halkla diyen, niçin mi kerek boğancaylarını biz birgelikte tezrak şularını ötkizişke hareket kılamız. Elbette doğru savol verdiyiz, kayısı deputat birinci tez ötkizik yok. Bu ondan emez. Bu tayar, bu varıp cahide örgen gel, kolasalar bilen, hamme özünün hücretler bilen, mutlatsızada rahbarlardan ötken hücret, tasdiklen gel hücretlerini hepkep tapşırgenden ki, bana şu nöbetli nöbet çok görüledi. Bir sessiyalarımızda bir tane 5-6 deputat özünün müracaatını kıl yaptı. Şu özcaylardaki yığılgan mesele boyunca. Biz hammasını göre yaptık. Yok sen haz ötesen, sen keyin ötesen degen derse bizde yok. Şeffaflık, açıklık. Bir de her bir deputatın arkasında ettim. 25 bin, 30 bin ahalı var. Ahalılar kütüb oturdu. Kaçan oladı bu? Bu yerde liften başka ya balalar meydançası var. Limontladıgın tamirleşler var. Aynısı bana tibbiyat sahaları da Vazirlar Mahkemesi'nin kararı var. 88. yıldan ilgari kabul kılınken üskünalarını almıştırış gerek. Onlar özlerini tükatıp bulgen. Mesela rengen üskünaları, uzay aparatları onlar özünü maddi teknik tarafından tükatıp bitken. Onların işleti bulmaydı. Aynısı rengen aparatından işleti bulmaydı. Bana şu masalalarını birinci geldi ötürüşe biz hareket kılamız. Rahmat. Hazır sahada intimas kılardık. Bir de masalarda sebebi sizden intimas kılmadık yanımız. Ekolojiye yakın bölgeniz için. İlk marotabı şahar hakimini arzularında şu 80 milyar mabla hacetleşik iştimai masalarını kalmıştı. Ve şundan 30 milyardını demek Toşkent şahırında yakın arada çünkü daraf bir işine uzun vakti var. Yakın arada sıfatli daraflarını ilk boyayacak. Yani elbette savol bo'ladi. Mana biz ham ommaviy axborot vositasi chiqqandan keyin izohlarni o'qiymiz, kommentariyalarni o'qiymiz. Odamlarda xavotir bor. Bu hozir shoshma-shoshalik qilib qo'ygandan keyin ertalik daraxtlarni xohlagan joyiga ekib tashlab, ertaga u qurib ketadi. Uni o'zini ham mali javobi bor. Yo bir organizm yoki biz ekkan joyiga emas, boshqa joyiga. Bu yerda aytamiz-ku, bu hozir balki umumiy gap bo'lib ketdi. Aholini, odamlarni, jurnalistlarni fikrlaridan kelib chiqdi. Lekin shuni qanday qilamiz? Keyin buni ekadigan joylari bor o'zining tublarini. Mutaxassislarimiz qanday jalb etiladi? Siz ekologiya yo'nalishi bo'yicha katta mutaxassis bo'lganingiz uchun sizdan iltimos qilardik. Shu masalaga oydinlik kiritib berishingiz. Rahmat. Assalomu alaykum, ishtirokchilar. Hozirdan ham hozir mana rivojlanayotgan zamonamizda sanoat kompaniyalari ko'payadi. Avtotransport vositalari ko'paygan paytda ekologiya tizimiga albatta o'zining zararini ko'rsatadi. Va mana shu ekologik tizimni saqlashda asosiy o'ringa ega bo'lgan bu yashil zonalarni yaratish masalasi hisoblanadi. Va juda ham quvonarli bo'ldi mana shu yo'nalishga yildan yilga katta e'tibor berilib, shahar kengashi raisi tomonidan aytib o'tilgan mana bir mablag' daraxtlarni ekishga va ularni ko'paytirishga qaratilishi. Demak, maqsadimiz qanaqa?
mana o'tgan yil davomida misol tariqasida aytishim mumkin. O'zingizlar bilasizlar, ozodalik jarayonida yoki Navruz bayrami arafasida o'zimiz ham har bir deputatlar o'rinlarida daraxtlarni ekish bo'yicha juda katta aksiyalar o'tkazilgan. Mana shu aksiyada endi bu hayot kimdir mana shu hududga ekaylik deb bir odam taklif beradi. Vaholanki o'sha hududda juda ham daraxtlar zich joylashgan. Ya'ni yangi ekilgan daraxt u yerda ko'karmaydi. Shunaqangi muammolar o'ziga yarasha ko'p bo'ldi. Shu narsalar takrorlanmasligi uchun, shunaqangi vaziyatlar yuzaga kelmasligi uchun albatta bu jarayonni boshlayotganda avvalambor ekologiya partiyasining a'zolari botanika bog'i, botanika ilmiy tekshirish instituti mutaxassislari jalb qilinadi. Chunki daraxtlarni bir-biridan masofaga, o'ziga yarasha masofa bilan ekish kerakligi. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, ayrim daraxtlar ekiladi, bir-biriga xalaqit beradi, quyoshni to'sadi, rivojlanishiga yo'l qo'ymaydi. Qolaversa, daraxtni ekish bilan ish bitmaydi, uni parvarishlash kerak, ya'ni sug'orish kerak. Ma'lum bir daraxtlarni quyoshdan asrash kerak. Shuning uchun ularni ekish zonasi ham o'ziga yarasha talablarga javob berishi kerak. Va qolaversa hozirgi mana bu qurilishlar jadal ketayotgan davrda daraxtni ekishga ekib, ma'lum bir vaqtdan keyin u joyda yana qurilish masalasi yuzaga kelib, o'sayotgan yangi daraxt yoki ko'chirish masalasi yoki kesish masalasi turmasligi uchun mana shu hokimiyatda o'zini rejalashtirgan shaharsozlik bo'yicha rejalashtirilgan nimalari bor, takliflari bor, o'shalarni inobatga olib yashil zonani qayerda tashkil qilish, mana shu daraxtlarni qayerga ekish bo'yicha masala hal qilinadi. Ya'niki bu demoqchimanki, bitta shaxs tomonidan yoki bitta xodim tomonidan hal qilinadigan masala emas, balki o'sha mutaxassislar, hali yana bir marta takrorlab aytaman, ekologiya partiyasining a'zolari, botanika bog'i mutaxassislari va botanika ilmiy tekshirish institutini mutaxassislari va hokimiyatni mana shu soha obodonlashtirish sohasiga mas'ul bo'lgan shaxslar takliflari inobatga olinadi. Yana bitta qo'shimcha qilmoqchi edimki, mana hurmatli hamkasblarimiz aytib o'tishdi, shu jarayonlarni tashkil qilishda avvalambor taklif xalqdan kelib chiqadi. Mahalla raisi ham mana o'zimiz o'rinlarda yuramiz, taklifni xalqdan olamiz va mahalla raislari bizga murojaatnoma berishganda uni tagida 50-ta, 70-ta aholini imzosi bo'ladi. Chunki hali aytib o'tilganimizdek, oddiy bolalar maydonchasi yoki sport maydonchasi tashkil qilishda aholini o'zida ham har xil fikr paydo bo'ladi. Mana kechagina mahallaga chiqqanimda aytishdiki, mana bu yerga qurmoqchi edik deb bitta dom taklif bergan, ikkinchi domni aholisi yo'q, bu yoqda shovqin bo'lib ketadi, maydoncha qursak bizlar tinchligimiz buziladi deb va nihoyat umumiy qilib fikr qilib, ikkita domni aholisi bilan maslahatlashib boshqa joyga bolalar maydonchasi tashkil qilish fikrini ma'qullandi. Demoqchimanki, mana aytib o'tishganidek, xalq taklif beradi. Mahalla raisi bu takliflarni biz bilan birgalikda ko'rib chiqadi va biz uni keyingi etaplardan hozir aytishgandek o'tkazamiz va o'ziga yarasha bu jarayon bir kunlik, ikki kunlik jarayon emas. O'ziga yarasha vaqt talab qiladi, chunki maqsadimiz ham shaffof bo'lish, ham ertaga shu tashkil qilingan vazifa barqaror bo'lishi. Hali aytilgandek, bugun ekdik, ertaga kesib tashladik yoki bugun qurdik maydonchani, yarim yildan keyin, bir yildan keyin ko'chirib tashladik degan masala turmasligi uchun va ajratilgan mablag'ni maqsadli ishlatish uchun qaratilgan. Rahmat. Yana ruxsat bersangiz qo'shimcha qilamiz. O'tgan yili biz 500gina bloger va jurnalistlardan iltimos qilgandik. Har yili juda katta yordam berishadi. Qayerdadir daraxtlarga nisbatan tajovuz bo'ladigan bo'lsa, shu zahoti ommaga yopadi. Juda zo'r narsa, ancha narsa saqlanib qoldi. Buni afsuski, ba'zi bir narsalar saqlanmadi, buni ham tan olish kerak. Lekin ancha saqlanib qoldi, biz nimagadir bu to'g'risida gapirishga o'rganmaganmiz. Bo'ldi, bo'ldi deymiz. Lekin bu juda katta mehnat bo'ldi. Ochiq gapirish kerak edi, ko'p narsa o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketardi agar shu masala ko'tarmaganda, yaxshi ma'noda shovqin ko'tarilmaganda. Shuning uchun rahmat, iltimos qilardik mana shu masalalarda ham endi faqat kesish emas, ekish masalaga ham yordam bersanglar. Qaysi ma'nodaki qayerda, qanday juda xos to'g'ri aytdilar. Tushunmagan odam shunaqa fikrga kelishi mumkinki, mana hozir aytaylik, tuman hokimiyatiga yoki bir joyga olib keladi daraxtni. Raznaryadga bo'yicha beror, san eksan, ek bor, qayerga xohlasang ek dedi. Buni nobutib qo'ygandan keyin uni javobgarligi bor har tomonlarda. Shuning uchun o'ta shafol. Balki aytaylik, 1000 ta daraxt kerak emasdir u joyga, balki 100 ta daraxt kerak. Lekin 100 ta bo'lsinki, u ko'karsin ertaga.
Mana shu juda og'ir jarayon. Kimdir agar o'ylayotgan bo'lsa, onsonlicha buni bir aksiya qilamiz, buni bir oylik bayram ko'taramiz desek, yaxshi emas. Unga juda puxta va juda katta rahmat taklif berganingiz uchun. Bu yerda olimlarimizga ham barcha qilishimiz kerak. Qayerda qanday taraflar ekishi, o'ziga yarasha tumanlar, mahallalarning o'zida ham joylarida shundan kelib chiqishimiz kerak. Asta-sekin shunga o'rganishimiz kerak. Katta rahmat. Mana ajratilgan 80 ajratilayotgan rejalashtirilgan 80 milliard so'mdan 30 milliardni taraflarga deyilgan bo'lsa, qolgan 50 milliardni to'g'risida gap ketdi. Ruxsat bersangiz, bu to'g'risida qisqacha tushuntirish bersak, sababi bu ommaviy axborot vositalari bilan taalluqli bo'lgani uchun aynan hamkasablarga, hurmatli hamkasablar, yuqorida aytganda har yili sizlar bu yildan ham boshlab muammolarni ko'tarib chiqasizlar. Dolzarb muammolar bor. Tez hal bo'lishi kerak bo'lgan muammolar bor. Bor muammolar uzoq muddatda hal bo'lishi kerak. Sizlarning ishingizni ko'zgusizlar ochib berishingiz kerak va ijro hokimiyati bu narsani amalga oshirdi. Shu bilan bir qatorda sizlar ham o'zingizlarning mehnatingizdan hosilini ko'rishingiz kerak. Shuning uchun shunday taklif bo'ldiki, shu kuni kengash raisi tomonidan agar blogerlar, jurnalistlar, faol fuqarolar tomonidan qandaydir muammolar bo'ladigan bo'lsa, ular ham loyihani ishlab chiqib, xuddi shunday jarayonda shahar kengashiga kelib, shu yerda himoya qilinadigan bo'lsa, shu mablag'larni ularga ajratib bering. Chunki ular faqat muammoni ko'tarishyapti-da, keyin muammo hal bo'lsa, yaxshi, hal bo'lmay qoladigan bo'lsa, yana qandaydir noqulayliklar paydo bo'ladi. Yana bir sharoit bu bunaqasi hali Toshkentdagi bo'lmagan, aynan blogger jurnalist va faol fuqarolar tomonidan bemalol shahar kengashiga o'zini loyihalari bilan kelib, men o'zi hozirdan ko'rdim, ba'zi ommaviy axborot vositalarida odamlardan kelib, shu o'zlaridan kelib, shu takliflar bildirishyapti. Uni qilsak, marhamat, hech kim haligi bu taklifni biz qabul qilamiz, lekin shu narsani bosh ko'tarib qiladigan bo'lsak, biz o'ta minnatdor bo'lardik. Menimcha, bu mablag'larni ishlatilishi ham ertaga shaffoflikni keskin darajada oshirardi. Shu bilan bir qatorda bizning hurmatli hamkasablarimizni obro'sini ham ko'targan bo'lardi. Biz faqat minnatdor bo'lardik. Yana qaytarib o'taman, agar sizlarda qandaydir loyihalar bo'ladigan bo'lsa, shaharni aholisini hayotini yaxshilash, shahar infratuzilmasini yaxshilash, umuman shaharni obod qilish masalasi bo'yicha xuddi shu tartibda loyihalar bilan shahar xalq deputatlari Toshkent shahar kengashiga murojaat etishlarini men yana bir qaytaraman, hurmatli blogerlar, jurnalistlar, bu masala bo'yicha ham endi harakat qilishadi, hali to'g'risida to'xtaymiz, bu mablag'larni topishdi. Lekin aynan mana shu 50 milliard mablag'ini shu narsaga yo'naltirishi bu ham birinchi martada bo'lgan va iltimos qilardik, bundan ham oqilona foydalanaylik toki keyingi safar bu an'anaga aylansin, sizlarning gapinglar ham yerda qolib ketmagan va qandaydir bir savob ishlarni amalga oshirish. Bu bo'yicha manimcha bir qo'shimcha qiladi. Toshkent aka. Juda ham to'g'ri aytdingiz, Ruxsat aka. Blogerlar ham, ommaviy axborot vositalari xodimlari bular ham bizning aholimiz, bizning saylovchilarimiz. Bular ham shu aholida yashaydi, mahallada yashaydi. Albatta, blogerlarning ommaviy axborot vositalari ichidagi xodimlar ichlarida ham kuchlik-kuchlik huquqshunoslar, kuchlik-kuchlik tibbiyot xodimlari, har xil xodim, har bir mutaxassis xodimlari bor. Bularning bugungi kunda davlatimiz rivojlanishiga, ochiqlik, shaffoflikka qo'shayotgan hissalarini juda ham yuqori hisoblasa bo'ladi. Bu ommaviy axborot vositalari xodimlari bizning davlatimiz rivojlanishining barometri desa bo'ladi. Bular albatta og'ir yechilmay qolgan muammolarni olib kelib oxirigacha yetkazib beryapti. Shuning uchun muhtaram prezidentimiz qayta-qayta urg'u berayotgani shu. Blogerlarga ishonamiz, yordam beringlar deb. Albatta blogerlar ular turtki bo'lib yordam berib tursa, shu yerdagi yig'ilib qolgan muammolarni hal qilishga biz albatta birgalikda ishlaymiz. Juda ham to'g'ri aytdingiz, blogerlar ham, ommaviy axborot vositalari xodimlari ham o'zlarining yashash joyidagi, ishlash joyidagi muammolarni ko'tarib, siz aytgan olib keladigan bo'lsa, kengashga qo'yib, yordam berishga biz tayyormiz. Bitta masalani ham qo'shimcha qilsak, o'z yashash joyi va ishlash joyi, bu menimcha shaharni xohlagan burchagida bo'layotgan masala bo'lmoqda. Bemalol. Yana bir narsa aytib o'taylik, bu sizlarni shu to'g'ri efirda ham qomay oxir sizlardan chiqdi. Bundan tashqari, demak, birinchi marotaba shaharni sektor rahbarlariga ham mablag' ajratilyapti. Bilasizlar, shahar to'rtta sektor, demak, shulardan shu prokuror, ichki ishlar bosh boshqarmasi va davlat soliq boshqarmasiga ham ularni, demak, sayyor qabullar davomida, mana bilasizlar, ko'p sayyor qabullar bo'ladi, odamlar kelishadi-da, o'zligi muammolarni aytishadi. Juda ham og'ir muammolar bor. Bu davolanishdan tortib uy-joy masalalari, ko'p muammolar bo'ladi.
najat istab kelishar. Qo'lida mablag'i yo'q. Betelik qo'l ostilariga gapiradigan bo'lsa, u noto'g'ri bo'ladi, buni ham to'g'ri tushunish kerak. Qonuniy qanday? U bu masalani hal qilish uchun mutasaddilarga chiqquncha, u yerdan haligi kvotani olguncha, bu ham ko'p o'zgarishli masalalar. Odam sayyor qabulga kelgandan keyin tez masalasi hal bo'lmasa xabo bo'lib ketadi. Nimaga keldim sayyor qabulga bo'lsa, agar bu masala hal bo'lmayotgan bo'lsa. Mana shu hech bo'lmaganda qo'lda keladigan kesvor masalalar, odamning hayoti bilan bog'liq, sog'lig'i bilan bog'liq, demak, shu vaziyatlarni tezroq amalga oshirish uchun ilk marotaba mana shu 3 ta sektor rahbariga, demak, aholining muammolarini bartaraf etish maqsadida, demak, shahar shu mahalliy byudjetining qo'shimcha mablag'lari hisobidan 5 milliard so'mdan ajratilgan. Endi ularda ham albatta bu o'zi shaffoflik bilan ko'rsatishadi, har bir qabul yoziladi, kimga ishlatiladi va hokazo. Bu ham bir haligi yaxshi pozitiv tomon, sababi odamlar sarson bo'lmaydi. O'zingizlar ko'rasizlar, sizlar ham yoritasizlar-ku sayyor qabullarda masalalar, ba'zi bir masalalar go'yoki oddiy masala, lekin bu masalani hal qilish uchun har xil byurokratik to'siqlardan o'tish kerak bo'ladi-da, ertaga odam o'zini xavfsirab turadi. Bu yerda esa shunday sharoit beriladi va ularni amalga oshirish uchun bu ishlar juda qo'l kelishi mumkin. Bundan tashqari bu sektor rahbari bo'lmaganligi uchun, lekin ular ham ko'p ishlarni amalga oshiryapti. Toshkent shahar Milliy gvardiyasi boshqarmasi boshlig'iga joylarda aholi va yoshlar bilan o'tkaziladigan tadbirlarni yuqori darajada o'tkazish va qo'llab-quvvatlash maqsadida 2 milliard so'm ajratilishi ko'zda tutilgan. Hozir ko'rasizlar, yoshlar bo'yicha juda ko'p tadbirlar bo'lyapti. Bunda ichki ishlar idoralari, huquq tartibot organlari, xususan Milliy gvardiya juda katta yordam. Aytganday, turli vaziyatlar bor. Biz hozir tashkil qilayotgan qaysi bir ma'noda balki markazlashtirilgan bo'lsa, iltimos qilib ovoz kuchaytirib qo'yish va hokazo shunday tadbirlar bo'ladiki, uni tez tashkil qilish kerak bo'ladi. Aynan shu mahalladagi yoki uyushmagan yoshlar orasida yoki maktabda qanday dolzarb masala bo'ladi, operativ tashkil qilish yoki sovg'a salomini berish va hokazo. Demak, mana shu masalalarga ularga shu mablag' ilk marotaba ajratilgan. Hurmatli do'stlar, albatta tushundim, qo'lingizni ko'targaningizdan yo biz charchadik shakli bizni gaplaringiz. Ikkinchi bo'limga o'tamiz. Ikkinchi bo'limga o'tamiz savol-javoblarga. Menimcha deputatlarimiz tomonidan, biz tomonidan atroflicha tushuntirib berildi bo'lgan voqealar va ularga bo'layotgan, demak, jarayonlar. Endi savol-javobga o'tamiz. Agar ruxsat bersangiz, birinchi bo'lib qo'l ko'tardilar. Iltimos, o'zingizni tanishtirib, mikrofon ishlaydi. İşler çıkıyor, değil mi? İşler çıkıp yapmamak. Assalamu alaikum. Darya Uksatçı'dan bravo kısa cevabımı. Elbette benimce hakimde bu kengeçlilere karar hazırlık kılacağı için bu resimkanın zaharı şu bakıcı güz adımla yamda kafalat birinci iş dışı. Elbette bunu iştimak tarmaklarda hem köpçülük icabı kabul kıldı ve türlü muhakemelerde sebep bunu yaptı. Ama köpçülük etraf eti yaptı bu kararda, lakin buna rastlayan Kazım Manoda fikirlər var ki, yəni Toshkent şəhər hakimi bu qərarda xidməti özünü bir PR üçün və ki özünü göstərmək üçün deyilən bir fikirlər var idi. Bu həm hər xil fikir idi, özünün nəməsi var. Şu fikir bildirgən aytdı ki, bu Toshkent şəhər hakimi qərar boyunca bunca ajratılan məbləğlərin rost ya ki yalanlığını bunu yıl davamında görsə, bir yıl yakunida bilişimiz mümkün deyilən fikirlər aytdı. Hozir sizlar yuqorida aytib o'tirasiz ki, bu mablag'larni o'sha shaffofligi bo'yicha bir o'ziga xos mexanizm qilmoqchi edilar, tushuntirdinglar. Lekin bir dedik, shu karantin paytida masalan, umuman davlat byudjetidan ajratilgan pullarni talon-toroj bo'lgan holatlar juda bir ko'p holatlar aniqlandi. Prokuraturada xizmat va ichki ishlar ham bu holatlarni nima qildi? Men demoqchimanki, men bu mablag'larni tiyin-tiyinigacha bir hisob-kitob berib bo'lishcha, berib borish bo'yicha bir ochiq platforma yaratish rejada bormi sizlarda? Masalan, demoqchimanki, Shayxontohurda biror bir mahallasida bir fuqaro sizlar orqali bir o'rganildi, unga yordam ko'rsatildi, uni kerak bo'lsa masalan o'zi familiyasini sizlab tutib yoki bir ochiq ma'lumot berish kerak. Tiyin-tiyinigacha masalan shu bo'yicha qanaqadir bir reja bormi sizlar? Bu birinchidan jamoatchilikni ishontiradi bu hokimning shu qaror nimasi, ikkinchidan odamlarda qanaqadir qiziqish nima ishonch ham uyg'onadi. Keyin ikkinchi savolim mahalla raislariga avtomashina ajratish bo'yicha opamiz yuqori yaxshi fikrda aytib o'tdi, uxlaganlar uyg'onadi, uyg'onganlar yuguradi degan bir fikrda aytib o'tdi. Umuman bilamizki, ko'pchilik shunaqa bir qanaqadir mukofot yoki qanaqadir tanlov asosida bo'lsa, o'shanga intilishi bo'yicha qisqa vaqt ichida harakat qilib o'zini ko'rsatishga intiladi. Ayniqsa shu mahalla raislari o'rtasida bilamiz, ko'p tanlovlarda o'sha mahallada qarindosh urug'i yoki bir qalbi ma'noda bir qatlamga yordam ko'rsatib qo'yib, ularni ovoz bilan bir o'rin olish holatlari bo'ladi. Demoqchimanki, bu avtomashina berishda mahalla raislari necha yillik faoliyati inobatga olinadi, shu
avtomashina berish jarayoni, masalan, 3 yilligimi oxiriga yoki 2 yilligimi, 1 yilligimi yoki bo'lmasa o'sha avtomashina olgandan keyin umuman faoliyati keskin tushib ketib, xalqda bir noroziligiga sabab bo'lgan mahalla raislaridan avtomashina qaytarib olinadimi? Bu rejada bormi? 3-chi savolim Muhtaram Prezidentimizin bir yaxşı şiarı var. Halk devlet için ama devlet idareleri halk için hizmet kılış gerekir. Bana aynen şu, cahiden şu nokta nazarından nazar kilip, bunu geçimini tapış için hazır bir ceza etmedik. Devlet destekleri kırmadan, investisyon destekleri kırmadan, lakin yıllar devamında halk etken muammalar var. Bana şu muammalar halk kılış için, ahalinin razılığını alış için, mana shu narsaga hurmatli shahar kengashi raisi hakim mana shu narsani bizga taklif qilib chiqdi. Bu yerda hech qanaqa piar to'g'risida narsa ketyapti yo'q. Keyin ikkinchi shu savolingizning davomida siz shaffoflik bormi? Reja bormi deysiz. To'g'ri. Hozir 500 mana bunga to'xtalmadim. 500 bizning deputatimiz Farruh Rahmatov to'xtalmadi. Bizda qonunchilik komissiyasi bor, doimiy komissiya. Bizda byudjet komissiyasi bor. Har bir tiyinigacha, har bir tiyinigacha shu yerda mutaxassislar ko'rib, hisoblab chiqib, keyin mana shundan keyin borib deputatlarning aksariyati, 3dan 2 qismi qo'l qo'ygandan keyin borib ovoz bergandan keyin bu tasdiqlanib, keyin hokimga kiradi. Hokim qo'l qo'yib bergandan keyin buni yana bir marta maliya boshqarmasi ko'rib, haqiqatdan shu narxini, navosini ko'rib, ishlari bu pullar spesshotga borib joyiga tushadi tumanga. Tuman hakimiyatidan tender bo'lib, yana shunda narx navoni ko'rib, shaffoflik bo'lgandan keyin borib pul o'tadi. Ungacha pul o'tmaydi. Shu masalada ko'tarib chiqqan deputat oxirigacha bitgancha o'zi nazoratiga oladi. Keyin eng oxirida hisobotni nima bo'ldi, nima qo'ydi kengashga yana taqdim etadi. Buni hammasi nazoratda. Necha kun davomida bular muddat belgilanganmi? Muddat yil davomida. Mana bir yilga 2 milliardni masalan menga ajratgan bo'lsa, men yil davomida mana biz kechadan beri yurib, mahallalarda yurib, mahalla raislari bilan, mahalla aholisi bilan kecha yurib o'rgandik. Qayerda qanaqa muammo bor? Kecha ikkita mahallani olib chiqdik. Mana bugun yana boramiz. Shu yerda biz ko'ryapmiz. Merga bolalar maydonchasi kerak ekan. Mana yerda liftlar 30 yil bo'pti, o'zi tugatgan. İşlemiyor. Bir gün işlerse 10 gün işlemiyor. Maşularını hazır biz örgenip şunun hüccetlerini yığı yapmaz. Bu hüccetlerden biz elbette çıkıp hareket kılalımız yıl devamında hem mesela becerişki. Rahmat. Az açık platforma torsu da yapmadınız. Çünkü oraylı sabah bu torsu da öyle yapmaz. Hazır aldığında yapmayalım ki hareket kılalımız bunlar sahne hazır bafurcu oturup kayırlı bu mablarlar ketishi rejalashtirildi va qayerga ketdi yaptı. To'g'ri aytasiz, ba'zi bir familiyasini ochiqlashni xohlamaydi, mayli ochiqlamaymiz, lekin sizlar bilishingiz kerakki, hech bo'lmaganda shuni qayerga ketganini, chunki bu siz ish bitmaydi. Aytganingizda yil yakunida bu ma'lum bo'ladi. Balki kim qaysidir deputat aytiladiki, birinchi yarmilikda bu mablag'ni shunday bo'ladi ishlatadi. İşletirken, menimcha butun ijtimoiy tarmoqda qo'yilishi kerak bu narsa. Odamlar albatta hali nima deydi, ichki sirini saqlagan xol tushunadi. Masalan, meditsina tibbiyot anjomini olib beradigan bo'lsa, buni hech qanday sirri yo'qmi? Ochiqdan ochiq aytish kerak, qaysi tender o'tkazildi, kim o'tkazildi, nima. Agar noto'g'ri o'tkazilgan bo'lsa, shu narsalarni topib beradi bu narsa. Bu bizga katta yordam bo'ladi, ertaga xatolik qaytarmaslik uchun. Shuning uchun ham hozir yaxshi bo'lyapti sizlar bilan muloqot. Deputatlar ham ertaga har xil tajribasi bor, hojatda ishlagan, hojatda ishlamagan ustozlar bor. Bular aytaylik kimgadir ishonib ko'rsatish kerak emasdek bu narsani. Noqulay bo'lib qolmaslik uchun. Juda to'g'ri masala ko'tardingiz. Bitta masala hozir avtomashina to'g'risida gapirgandilar. Nayapa agar avtomashinani olib bo'lib olib qolsangiz, ertaga natijada yomon bo'lib qolsa qaytarib olsa qaytarib berasizmi? Qaytarib berishga qaytarib beraman. Gap bunda emas, bitta narsani to'g'ri tushuninglar. Hokim mana shu mashina to'g'risida gapirayotganlarda aytdilarki, nizom ishlab chiqiladi. Bizada mutaxassislar bor. Vazirligimiz bor bizani.
kimga berish, kimga bermaslikni keyin to'g'ri tushuninglar. Agar menga nohaq berilgan bo'lsa, xalqim ko'tarilib ketadi. Bu narsa hali pressada bo'ladi, boshqa joylarda bo'ladi. Nimaga bular muttahamlar bular poraxo'rlar borini o'ziga tiqadi. Kim nima xonlik qilsa o'ziga tiqadi. Bunga anaqa qilmaydi, bu noinsof bizga yordam bermayapti deb aytadigan bo'lsa, qo'yishadi menda. Menga hech kim bermaydi ham buna qaraysizlarga. To'g'ri tushuninglar. To'g'ri aytasizlar. 5 qo'l barobar emas. Mahalla raislarini saylayotganda 100% haqiqatdan bu shaffoflik bilan saylandi deb aytolmaymiz. Aytolmaymiz. Xalq o'zini xohlagan odamini saylamagan ham bo'lishi mumkin. Lekin haligi ruslarda bitta gap bor, lutshi iz lutshi degan gap bor, ibora bor. O'sha eng yaxshi, eng namunali haqiqatdan mahalla raisi lavozimiga sazovor odamga beriladi. Loyiq odamga beriladi. Xalq ham ko'tarishi mumkin. Bilmoqchi edimki, ya'ni manfaatlar to'qnashuvi bu holatlarda qanaqa hal etiladi? Juda yaxshi, juda katta summa bu, kichkina summa emas, hattoki o'sha mahallaga berilayotgan. Bular ham kichkina mablag' emas. Hozir ko'rib turibmiz, nimani nazarda tutyapman? Hozir juda ham ko'rib turibmiz, hattoki o'sha prezidentlarni birga o'qigan o'rtoqlari orqali qanaqadir joylarda joyda olib turib, qasrlar qurib tashlash holatlari ham ochiqlanyapti-da. Ya'ni deputatlarga berilayotgan ekan bu mablag'ni ular qanaqadir yo'llar bilan o'zini manfaati yo'lida ishlatib yubormasligi yoki manfaatlar to'qnashmasligi qanaqa nazorat qilinadi? Birinchi savolim, ikkinchi savolim, agar deputat 1 yil davomida bu mablag'ni ishlatib tugata olmasa, ya'ni u nima deydi, muammolar shunchalik yaxshi hal bo'lsa-ki, shu mablag'ni yo'naltirishga joy topa olmasa, nima bo'ladi? Keyingi yilga o'tib ketadimi? U ham ko'rib chiqilgan. Keyingi savolim daraxtlar masalasida press release'da şu narsani ko'rdikki, 30 milyard kokilarni zo'rlashtirishga deyilgan ekan. Faqat daraxt ekishgami yoki kokilarni zo'rlashtirishga hammi? Keyin yana shu joyda yana bitta savol. Buni tenderlar qanaqa o'tkaziladi? Biz juda ham yaxshi bilamiz, mana gazetada shu maqola chiqqan edi, aviatorda bitta shifoxona qurildi, qolgan shifoxonasi. O'shani oldidagi maydonda kokilarni zo'rlashtirishda qanaqadir manfaatlar to'qnashuvi sodir bo'lganligini biz yozgandik. Shunaqa holatlar yuzaga kelmaydimi? Rahmat. Men iltimos qilardim, bu yerda juda ko'p savollar bo'ladi. Iltimos ikkitadan oshirmaydi. Agar kerak bo'lsa, sizni deputatlarimiz qoladi va alohida sizlarga intervyu beradi. Xuddi shunday. Kecha siz oxirgi savolga javob bermang, hech kim ketmaydi. Rahmat. Juda yaxshi savol bo'ldi. Bu manfaatlar to'qnashuvi qanday bo'ladi? Hozir mana siz savolingizga bundan burunga yigitimiz shu savolni berdi. Juda ham o'rinli savol berdingiz ikkalangizga. Bu birinchi marta bo'lgandan keyin qiziqish ko'p, shubha ko'p. Lekin bizning deputatlarimiz, ishonaman, yana aytaman, orqasida saylovchilar bor, orqasida o'zlarining yaqinlari ham bor. Uyatdan qolmas uchun hozir deputatlarimiz nazorat organiga o'tyapti. Ilgari deputatlar faqat murojaat qilib so'rovnoma qilsa, hozir deputatlar talab darajasiga o'tyapti. Bu muhtaram prezidentimizning oxirgi murojaatnomasida yaqqol ko'rsatilib berdi. Deputatlarga juda katta ishonch ortayapti. Juda to'g'ri aytdingiz. Ilgari mana ko'kalamizlashtirish bo'yicha ham past savol berdingiz. Qanday bo'ladi, nima bo'ladi? Bu yerda ham hozirgi deputatlar kengash tarafidan chiqayotgan pullarning har birtasining orqasida deputatlar bor. Deputatlar buni boshidan oxirigacha nazoratga oladi. Bu ikkinchi savol. Ikkinchi savolingiz pul qaytadimi dedingiz. Albatta, agarda masalan, ajratilgan pulni ishlata olmay qolgandek bo'lsa, qani nima yuzasidan ishlata olmay qolishi mumkin? Muddat yetmay qolishi mumkin. Lekin reja hammasi bo'lib tayyor bo'lib tursa, shu pulni agar biz tasdiqlab, shahar kengashi tasdiqlab, shu joyga o'tadigan pulni mo'ljallangan bo'lsa, u yerda aholi o'tib pulni u ishni bajariladigan ishni umid bilan kutib o'tiribdi. Umid bilan qarorlar ham shaharda, ham tuman miqyosida chiqqan bo'lsa,
bu pulni biz qo'yib keyingi yilda uni o'tkazib, shu boshlangan ishni oxiriga yetkazishga va'da beraman. Bu gap bu yerda ketyapti-ku, hozir bilan gapdan tushunsak, agar hech qanday loyihalar bo'lmasa, u keyingi yilga o'tmaydi. Loyihalar bo'lib turib, agar loyiha bo'lmasa, shu sayi harakatlar bo'lmasa, bu to'g'ri aytasiz, bu pul davlat byudjetiga qaytib ketadi. Shuning uchun hozir sizlar bu masalani ko'taradigan bo'lsangiz, saylovchilar tinch qo'yish kerak emas deb aytdi. Shuncha sharoit yaratilgan ekan, hech bo'lmaganda bir o'rinda bular bir narsada qo'yib qo'yadi, hech bo'lmasa asfaltga qo'ydik mana shu joylarni. Har doim topiladi. Deputat uchun bu mablag' ketsin. Lekin ertaga gapingiz shaffofligi hamda manfaatlar to'qnashuvini yo'q qilish masalasi. Mana bu juda og'ir masala. Hozir biz albatta hammamiz bunga qarshimiz, lekin buni mexanizmlari, buni hammasi sizlarning yordamingizda birgalikda qilish faqat. Biz ochiqlik qilamiz. Sizlar bilan birga yuramiz. Marhamat, telefon olmashaylik. Har bir shu mana bo'layotgan muammoni, masalani ko'tarayotgan masalada men sizlarning xohlaringizdan bizning yonimizda blogerlar yurib, bizni qo'llab-quvvatlab boshidan oxirigacha yetkazib berib, ish jarayonining boshlanishini, tugatishini, shu ochilishigacha ko'rsatib bersangizlar, mana shu shaffoflik deb o'ylayman. Marhamat. Yo'q. Assalomu alaykum, sizning telekanaldanman. Bu yerda hozir kechirasizlar-u. Bu yerda mablag'larni shaffof va to'g'ri sarflanishida emas menimcha masala. Birinchi o'rinda o'sha yo'naltirilgan mablag'lar samara beradimi ertaga? Mana shu maqsadda aytmoqchimanki, hozir ko'targanib bu yerda liftlar ishlamasligi, bolalar maydonchasi yo'qligi kechirasizlar, lekin Toshkent shahrida bolalar maydonchasi yoki liftlardan muhimroq masalalar bor. Ya'ni ushbu pullar aynan qaysi yo'nalishga sarflanadi? Masalan, xotin-qizlarni bandligi yoki hozir ko'ramiz xotin-qizlarga juda ham zo'ravonliklar, ta'ziqlar bo'lyapti. Bu masalalar qayerda qoladi? Aytaylik, qanaqadir bir yuridik maslahat xonalarida faoliyatini kengaytirish kerakdir. Ham taklif ham bu savolida. Bu aynan ijtimoiy mayda masalalar emas, mana ijtimoiy jihatdan muhim bo'lgan masalalar, ishsizlik, ayollar huquqlarini, xotin-qizlar huquqlarini himoya qilish kabi masalalar ham bu yerda o'rin oladimi? To'g'ri, buning uchun balki kattaroq mablag'lar kerakdir. Yana bitta masalaki, bilamiz Toshkent shahrida Chilonzor tumani jinoyatchilik bo'yicha nafaqat Toshkent shahrida, balki respublikada birinchi o'rinda turadi. Va Toshkent shahrida shunaqangi mahallalar borki, ular o'zi shundoq ham namunali, shundoq ham u yerda jinoyatlar yoki salbiy holatlar kam. Mana shu joyda tafovutlar da o'sha yuqorida aytilgandek tafovut juda ham katta. Bitta mahallada juda ham namunali bo'lishi mumkin, bitta mahallada juda ham jinoyatchilik borasi juda ham orqada bo'lishi mumkin. Aynan mana shu masala qanday hal qilinadi? Aytaylik, noroziliklar kelib chiqishi mumkin. Aytaylik, Chilonzor tumani bitta mahallasini raisi aytadi, "Meni tumanimda men shuncha yildan beri ishlayapman, jinoyatchilik kamayishi juda qiyin." Aytaylik, Shayxontohurda yoki bir Sobirahimovda mana bu mahalladan men orqada qolishim mumkin. Mana shunaqangi konfliktlar, nizolar kelib chiqmaslik uchun ham qanaqadir choralar ko'riladimi? Namunali mahallalar ularga qanaqadir yordam beradimi? Kimlar bilan hamkorlik qilinadi? Javob uchun olinglar, rahmat. Sizga ham rahmat. Hozir javob berish davomida bir narsa shaxsiy fikrim, mahalla raislari bunga aytadi. Agar mahalla zo'r bo'lsa, ularni aytmasku, ularni chetda qoldirmaymiz-ku bu masalada. Agar shu yo'nalishda gapirayotgan bo'ladigan bo'lsa. Rahmat, juda ham yaxshi savol, o'rinli savol bo'ldi. Xotin-qizlar, ayollar zo'ravonligi bo'yicha, bu masala bo'yicha hammasi xabaringiz bor. O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilindi. Bu qonun hozir ishlashini, buni ijrosini ta'minlash jarayonida bizning deputatlarimiz juda ham faol qatnashyapti. Bizda hozir bejiz aytmadim, 7 ta komissiyamiz bor. Shuning ichida qonunchilik bo'yicha, qonunchilik masalalari bo'yicha korrupsiya qarshi bo'yicha bizning komissiyamiz bor. Mana shu komissiya yana ijtimoiy madaniy rivojlantirish hamda ichida xotin-qizlar, ayollar masalasi bo'yicha, yoshlar masalasi bo'yicha doimiy komissiyamiz bor. Bu komissiyalar o'zlarining kecha muhtaram prezidentimizning murojaatnomasiga kelib chiqib, o'zining dasturlariga, o'zining ish rejasiga bu dastur amal qilib kiritib oldi. Bu bo'yicha albatta ishlar olib boriladi. Bu bo'yicha albatta bizning o'zimizning shu kengashimiz bilan birgalikda har oyda mana jinoyatchilik deyapsiz, xotin-qizlar zo'ravonlik deyapsiz. Biz har oy davomida sessiyalarimizda mana bir narsani aytib ketay. Biz o'tgan deputatlik jarayonimizda 5 yilda 53 marta sessiya o'tkazgan bo'lsak, mana bu deputatlik jarayonimizda 1 yilda 30 sessiya o'tkazdik. Bu tarixda bo'lgan emas. Har bir sessiyani
İçinde görülürken, masaların arkasında bana size etken de ahalının, ayarlarının, şunların muamaları götürüyor. Her bir sessiyede, her bir ahalı durdu. Her bir insan durdu. Bana şu masalarını biz anıp, aydın görülüyor. Bizlerle hesabat verildi. Müttesadi rehberler, Taşkent Şahar İşkeşke Başbaşkanmaları bizge gelip hesabat verildi. Evveli daim ikamisada, hanımcılıktaki içtimaydı ki, kengeş kalıp çıkıldı. Eğer de uyuyoruz da şu savallar bana diyen olsa, bana şu siz verirken savallarını bizlere veriyoruz. Ne demek bu cinayetçilik? Bir yerlerde kokain tit yaptı, bir yerlerde pasay yaptı. Sizin şu yerdeki işleyerken, rahbarlarınız, şu işleyerken işte kadınlarınız, ya suçlumak da yaptım, ya yakışık iş atmar mı yaptım? Ama şu masalarını biz kengeçte cinayen talep bile kattık, nazar etkiler, alıp iş alıp var yaptık. Elbette, keçeki biz birinci alıp açık aydın keçeki uzun report arkalı rahmet şu televizyona gel. Bana hamdanızlarım kere bizim sesyalarda şuna kadar sabahlar geçtiğinde katılışlarınız şu, iş, şu yüzlerden iş alıp aratkeni görürlerdi. Yana bir de savalınız, bana mahalle boyunca dediniz, Kaspar Kataka'ya cevap verdi. Doğru ayıkız, bir de mahalleler var, bütün mahalle, bazı videoya lafalar koyulur. Kırgan, çıkan, degan adamlar kırsa birden kim getirdi saval verirdi. Lekin ayrı mahallelerde bu ahire geçe yetinmeyen. Bana şu mahallelerde hassiz saval verirken de ne kadar bilir, ne kadar şu balalar maydançası, bana şu video lafalarını koyuşken, yürüdük konsültasyonlar, hanaların kılışken, biz masalelerin hamasını görüp çıktık. Bu bizde rejede bor. Ama şu için sizinle taklif kılaman, bizim rejelerde katlaşıp, birge bizim deputatlarla işleşiriz. Rahmat. Sizga katta rahmat, chunki aytganda biz hozir demak noto'g'ri tushuntirgan ekanmiz, faqat lift, faqat asfalt borasida to'g'ri aytasiz, bu ko'lami keng va bu takliflar asosida bo'ladi. Chunki sessiyada ham shahar kengashi raisi tomonidan aytilgandiki, mablag' bor, lekin uni ishlatish, 10 tadan qaysi birini tanlab olishimiz kerakki, mana yotoqxonalar to'g'risida ko'tarildi-ku masalan. Deputatlar tomonidan yotoqxonalar masalasi ko'tarilmagan edi. Yam dolzar bu çıkmadı. Siz bazı kötülerken masalelerin kastır mahallede üçüncü dolzar buluşu mümkün. Çünkü rahmet bu. Kanca keyingeçse bunu kolamın. Şu mahallede maslaştırdır bu mahallelerin ki kızışı kolamın. Şöyle rahmet pozitif adam. Fakat ege, te düşündürüş ki maksimal sinirge. Doğru cinayetçiliğimden cinayetçiliğin arasında farkı var. Eğer benim mahallemin fukaraları cinayet kıladırken olsa ben ayıp durmam. Lekin şuna kadar buluşu mümkün ki başka cöyden gelip benim mahallemde uruşup kalıp o şey cinayet kıladırken olsa doğru, bu menge uyar. Ben o zaman karama gelmem, başka kıma gelmem. Lekin bu narsalar hamasa inovatge alınadı. Yani yine bir tanesi ki, cinayetçilik bu maslik uçun profilaksik işini kuçaydırış gerek. Erte keç karak duruş gerek. Kim kevattı mahallede, nemege kevattı. Onun için bütün ahalını bize cevap kılışımız gerek. Bana ben bu uyge vegan adam geldi, Mehmet'te vegan adam yaşavattı. O şey narsalarga bize karak duruşumuz gerek. Eğer mahallede lokatlik bulsa cinayet. Sektör rahbarlari, mahalla raislari, deputatlar, umuman ajratilayotgan mablag'lar hisobidan Toshkent shahrida istiqomat qiladigan, ammo doimiy propiskaga ega bo'lmaydigan aholiga ham yordam ko'rsata oladimi? Shu savolimga javob bersangiz. Biz hammaga yordam beramiz, chunki bu O'zbekiston fuqarosi. Mana ilgarigi anaqalarda qaror qop anaqalarda mana shunaqa ediki, O'zbekistonda muqim yashayotgan odamga boshqa munosabat edi, to'g'rimi? Kvartirali bo'ladigan bo'lsa, uni ne propiskaga turmadi? Ruhsat var mı yok mu? Hazır, bana 44. karar var. Vazirler Mahkemesi'nin şey, maddi yardım, kentlerle gelen nafakalar veriş bu içi. Katta yaşayarken olsa yardım uşatta bulur. O zaman bana eğer tıbbi atalırken olsa, minzraf niye muzunun kararı var? İnsan katta yaşayarken olsa uşatta tıbbi kurukten tıbbi yardımda muhtaç olsa uşatta ana kılınadır. Lekin hazır ki payette, e'tibor hammaga bir xil. Talab shunaqa. Rahmat. Yani doğru, bir mahallada vaqtincha yashayotdi, mazasi ketib qoldi. Tezda yordam berish kerak. Sen bu yerda yashamasang, bu insoniylik ham har hech qanaqasiga to'g'ri kelmaydi. Albatta bu yordam beriladi va bu kerakli narsa. Marhamat. Pazos. Morchina Rusmiskiy. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Makronezya axborot agentligi bosh muharriri Sherzodbek Komojiri. Savolimni rus tilida beraman, chunki rus zabon ommaviy axborot vositasimiz. Что касается обустройства города, 50 миллиардов сумм было выделено на социальное обустройство города Ташкента. Можете ли вы назвать, что конкретно будет сделано по этому поводу? И будет ли отдельно уделено внимание на решение вопросов для людей с ограниченными возможностями для обустройства города и удобств для людей с ограниченными возможностями? Первый вопрос. И второй вопрос. Фуркатаке отмечал, что планируется тесное общение депутатов с активистами своих избирательных участков. Активисты, кто они? Планируется ли проведение каких-либо работ по повышению уровня этих активистов, так как мы знаем, что эти активисты самоизбранные граждане, да? Вот об этом, если можно. Можно я, исходя из ситуации? Спасибо. Спасибо большое. Ну, во-первых, на русском языке тоже надо было объяснить ситуацию по поводу 50 миллиардов. 80 миллиардов на решение социальных вопросов, это помимо того, что в бюджете запланировано. 80 это не предел, это дополнительный день. То есть то социальное направление, оно идет, изыскивается средства и направляется. Из них 30 миллиардов на высокую деревню, если я правильно, да, выражаюсь, и 50 миллиардов на решение социальных задач, поднимающихся со стороны активных граждан, блогеров и журналистов. То есть у вас, если у вас есть какие-то проекты по социальному, значит, развитию города, по помощи нуждающему населению и так далее, и тому подобное, то есть вы тоже можете этот проект написать, прийти защититься в городском Кенгяше, и если депутаты большинством голосов одобрят, вы тоже таким же образом можете использовать. 50 миллиардов именно это. Куда направляется? Ну, сейчас вот девушка очень нам правильно подсказала, мы не узко должны думать, а широко. Поэтому мы вас привлекаем. Совершенно неожиданные для нас могут быть вопросы. Вот, совершенно. И это замечательно. Потому что сидя здесь Хакимяти или же депутат, сидя там у себя в округе, может не заметить большого или может не заметить мелкого какого-нибудь. А вы бы заметили именно 50 миллиардов, еще раз повторяю, по-моему, в третий раз, именно блогерам, журналистам и активным гражданам, которые могут, значит, свои проекты в социальном направлении в городе, значит, притворить в жизнь. И по второму вопросу, по активистам, я сейчас на МК уже рвется в бой, но я пытаюсь не дать ей слово, потому что сейчас она обижается очень сильно, самоизбранные сами там между собой, что-то хотел сказать. Да. Ну, кто они, просто да, эти понятия для общественности. Я как человек намного старше тебя, я чуть-чуть знаю, в Махалях много работал, не очень-таки корректно будет называть их, что они сами себя там назначили. Там есть определенная процедура. То, что не до конца дорабатывается, это правильно. Это вопрос не обсуждается. Только что, наверное, тоже говорил, 5 пальцев они не равны. Кто-то хорошо работает, а кто-то вообще плохо работает. Но если с кем советоваться, это в первую очередь, кто я сказал, домкомы, руководители улиц. Я сейчас опять говорю вам не о том, что как они работают, а о том, что они есть, существуют. Существуют у нас люди пожилого возраста, но они, которые постоянно, если в Махалях, видите, чехана приходит, специально для них в махалинских гузарах сделаны комнаты, они просто приходят. Ну, сейчас чуть-чуть меньше стало из-за пандемии, но потихоньку, мы будем надеяться, будет опять увеличиться. Здесь можно их услышать. Есть активные люди, которым Махали, наверное, отношения не имеет, но в определенный момент представитель Махали такое скажет, что не выполнить просто невозможно. Под активными гражданами и под с теми, с которыми мы хотим общаться, мы не подразумеваем тех, которые имеют какую-то должность. Это может быть любой человек. Поэтому мы вас тоже призываем, чтобы вы тоже сагитировали, что любой человек, который посчитает нужным, должен своим исполниться. Нет, потому что есть процедура, как мы говорили. Я в самом начале, на узбекском языке тоже говорил, здесь не тот, кто первый пришел, прибежал и сказал, или кто-то красиво все это сказал, а то, что это сегодня необходимо для данной территории, и сегодня актуально, и сегодня нужно. Но в скобках мы сделаем, сюда не входят те моменты, когда речь идет о жизни человека. Если это необходимо срочно решать вопросы, тут, естественно, другой вопрос. Вот о 50 миллионах, которые говорила Найфа и Мухтар-Эгэ, это, естественно, в первую очередь решаемый вопрос. Я надеюсь, ответил. Спасибо. Да, пожалуйста. Здравствуйте, Зарина Тахирова, подробно УС, агентство новостей. Вот мы сейчас узнали, что 30 миллиардов выделяется на посадку деревьев, да? То есть это хорошо, несомненно, но тем не менее нам хотелось узнать,
что планируется делать для того, чтобы предотвратить незаконную вырубку. То есть это очень актуальный вопрос, да, вот и даже если вот в социальной сети посмотрим, в Сергели 19 января, то есть вырубили 14 деревьев. Это 150 миллионов урона, да, в природе. То есть в этом плане что собирается делать именно? Есть какие-то планы, меры? Также хотелось бы узнать второй вопрос. Вот строятся новые жилые дома. И, насколько мы знаем, они сажаются на старой коммуникационной сети. Это 50 миллиардов будет делаться в этом направлении. Может быть. Все, да? Да. Спасибо большое. Давайте так. Вы просто подправьте правильно. Высадка деревьев или посадка деревьев? Посадка. Посадка. Посадка, да? Посадка. Все. Ну, просто тоже учусь. Посадка деревьев. Значит, по поводу посадки деревьев, только один момент, просто уточнить надо. Мне вчера сказали, мы уже изучали вопрос по Сергелийскому, говорили. Это Сергелийский или Яннихайотский район? Мне кажется, это Яннихайотский. Ну ладно, это мы уточним еще. Махан. Спасибо. Ну, уважаемый представитель подробного. Значит, на первый вопрос по поводу посадки деревьев. По поводу посадки деревьев мы, конечно, как я сказала в начале, планируем привлекать специалистов в этой области. То есть это наши ученые, которые очень квалифицированно могут дать нам информацию, как, на какую территорию желательно посадить какой тип дерева, потому что у нас иногда идет это безразборно. То есть хочу посадить каштан, сажаю именно в это место. А то, что имеется специфика дерева, солнечная или теневая часть, да, она в теневой части она должна расти, это не учитывается. Поэтому планируется привлечение этих специалистов, которые могут дать нам советы по не только посадке, но и дальнейшему уходу и сохранению этого дерева. Второй вопрос, куда это сажать? Тоже я об этом говорила, то есть определение места посадки дерева. Потому что если эта зона уже запланирована на будущее строительство, туда сажать это дерево, и в последующем будет возникать, естественно, вопрос, а теперь куда это дерево пересадить или срубить, это у нас вторая проблема появится. Поэтому в этой части с Хакимьяном по плану построек будет проведена работа. Третий вопрос, естественно, это члены экологической партии, которые занимаются по этому вопросу. Они тоже будут привлечены для того, чтобы, опять-таки, вот этих проблем не возникало. Касательно незаконной вырубки дерева, вы знаете, что в прошлом году был установлен мораторий на незаконную вырубку деревьев. Этот вопрос, продолжение этого вопроса сейчас рассматривается. Конечно, для предотвращения незаконной вырубки у нас очень активно помогает нам общество. Общество и именно представители СМИ, которые быстро реагируют и которые способствует организации рейдов и со стороны членов экологической партии, куда вот выезжая на место, очень много было случаев, когда мы смогли предотвратить. Но не 100% случаев, но многие случаи мы могли приостановить. Недавно тоже был вопрос немножко, вот ФОРФАТГ знает, по поводу сноса на определенной территории жилых домов в аварийном состоянии. И опять-таки встал вопрос, как поступать с многолетними деревьями. И, естественно, было со стороны строителя обещано, что многолетние деревья никаким образом не пострадают. Молодые, которых можно будет пересадить, их можно будет пересадить с указанием определенного места и дальнейшего проведения мониторинга. Есть еще вопрос, когда возникают еще такие споры, когда вот, да, деревья в аварийном состоянии или вырубка деревьев была, компенсация, но за счет компенсации они обязуются посадить еще, скажем, образно 50 или 100 деревьев в другой зоне города. То есть касательно вырубки, я еще раз хочу отметить именно роль общества и блогеров, которые наиболее рано реагируют на этот вопрос. И вот таки я еще один момент заметила, вот в процессе обсуждения всех вопросов, мне кажется, нам больше нужно, наверное, освещать нашу деятельность. Слушай. Да, потому что да, у нас освещение немножко страдает. То есть деятельность проводится, встречи с населением, поднятие проблем, решение этих проблем, решение различных споров. Это в рабочем порядке идет, но
освещении этого вопроса, от того, что оно отсутствует и хромает, естественно, у вас нет информации и возникает мнение, как будто депутат, он не сторонник народа, не продвигает народные цели, а немножко в другом отношении работает. Поэтому, конечно, мы, вот как тоже Муратике сказал, мы всегда открыты. У нас данные, телефоны всегда открыты. И, наверное, когда мы будем выезжать в округи, да, я вот тоже вчера была в трех Мухалях по поводу детских площадок и спортивных. И, видимо, я сейчас для себя делаю выводы, что я в этот процесс, видимо, должна вовлекать средства массовой информации, чтобы они на месте это видели. И вот эти активисты махалинские, мы даже просто стоим на территории и вот народ гуляет, жители гуляют, или мы их приглашаем, зовем к себе и просим у них высказать свое мнение. Вот это я вот сейчас для себя такие выводы сделала. Я прошу прощения, по жилью, что у вас было? Я отвечу. А, да, вы. Вы очень правильный вопрос задали по поводу газа, электричества, канализации, СКО. Мы, как я сейчас сказал, предыдущий вопрос задал, девушка здесь. Отвечу. На днях мы, естественно, этот вопрос, когда газ немножко уменьшилось, дома холодно стало, мы вызвали здесь, заслушали отчеты Худотгаз, ГОРПЕС и также СКО. Естественно, у нас было возмущение тоже много. Задали вопрос, почему газ падает, почему тепла нету, вот новая постройка, как это будет. Но планируется вот буквально 22-23 января закольцовка газовиков по городу Ташкента. Бог даст, обещали, газ будет бесперебойно. Также газ, то, что понижался, в это время по распоряжению правительства, даже мы уменьшили продажи газа за границей и направили в русло нашего населения. Дополнительно в Ташкенте строится газовые строительства, дополнительно в ГОРПЕС тоже свет тоже строится. На сегодняшний день, по нашим данным, вот мы тогда просили, 426 ГРП по газу, а по свету 3600 трансформаторов имеется. Но циркулат у нас падает, потому что из-за нехватки газа. Они тоже просили дополнительные деньги, чтобы сделали тоже закольцовку. Вопросы поднимаются. На этом направлении наши специалисты работают. Наши специалисты это смотрят. На место выезжали наши телевидения тоже. Мы этот вопрос подняли, поставили конкретные цели, задачи. Что надо делать? Ташкент расширяется, население увеличится, прописка снята. Поэтому, что мы должны дальше делать? Именно и газ, и свет, и сухват. На этом направлении у нас работа идет. На следующих сессиях, Бог даст, мы вас пригласим, тоже послушайте их отчеты и подробно вы узнаете. Если вы поддержите, мы тоже прямой эфир будем делать, чтобы уже в прямом эфире все это сделали. Все, видите. Махамад. Savolim aynan shu taqdimlanayotgan mashinalar bo'yicha edi. Ya'ni nima sababdan o'sha mashina berilishi oldindan aytilib, hozir masalan ko'p muhokamalar qilinyapti. Ya'ni bu narsa xohlaysizmi yo'qmi? Ayni vaqtda bu baland parvoz gap, chunki yaxshi ishlash so'z birikmasining o'zi abstrakt tushuncha. Shuning uchun shunchaki bir davr kuzatilib, yaxshi ishlaganlarga ushbu mashinalar taqdim etilib, keyin nimani qo'llanishgani press-turlar orqali ochiq va oydin shaffof ko'rsatib berilganligi bu yaxshiroq variant emasmidi? Va bu variant umuman ko'rib chiqilganmi? Va keyingi savolim, mablag'lar homiylar hisobidan beriladi deyildi aynan bu mashinalarga. Bu yana bir savol tug'diradiki, demak, aynan nechta mashina berilishi va bu homiylar tomonidan berilishi aytilishi, demak, homiylar tayyor, ya'ni bor degan ma'noni keltirib chiqaradi. Bu homiylarni qanaqadir bundan manfaati bormi, yo'qmi, bu qanaqadir bu holatlar ham ko'rib chiqilganmi? Yana bir savolim Toshkentda agar mumkin bo'lsa, boshqa savollar bor, ikkitadan kelishdik-ku. Ikkitadan savol keldi. Kichik savol, bitta kichik savol, javobi ham kichik bo'ladi, iltimos. Toshkentda o'sha barcha mahalla raislari mashinaga ega bo'lgandan keyin ularni shundoq ham vazifasi bo'lgan ishlarni bajarishga yana qanaqadir qo'shimcha rahbatlar ishlab chiqiladi. Bu oxirgi kichkina savolga juda katta javob bo'ladi hozir.
Endi avtomashina bo'yicha hozir Nayfalo Muxtor aka bilan bog'langan ruxsat bersa, faqat bitta narsa, Otabek, men tushunmadim. O'tib bo'lgandan keyin press-tur so'rasiz. Juda to'g'ri aytasiz, kim olganlarni o'sha mahallalarni ko'rsatish kerak. Haqiqatan u lozimmi-da, lozim emasmi? Juda to'g'ri. Shaxsan qo'llab-quvvatladim. Lekin aytmasdan turib, keyin gapiradigan bo'lsak, avunda o'sha qayerdan biladi kimmi? Hozir men o'ylaymanki, ba'zi bir mahallaning fuqarolari o'zini mahallasini obro'si uchun ham talab qilishadi. Biz oxirgi o'rinlarga tushib qolmaydi, shu 50 tagiga tushaylik deb. Ko'zbo'yamachilikmi? Yo'q albatta. Bu odamni ozgina motivatsiya ustunlanishi bo'ladi. Mana shunga o'xshab, bizda mana hozir savolingiz o'rinli, juda ham o'rinli savol berdingiz. Nimaga bu press konferensiya qilib ulgar mana chiqmadi deb. Bu masalani kechagina bizga shahar hokimi, ham kengash raisi Jahongir Abidovich bizga taqdim etdi. Bu qayerdan keldi? Muhtaram prezidentimizning Shavkat Miromonovichning murojaatnomasida qanday qilib jonlantirsa bo'ladi mahalla raislarini va keyinchalik mahalla raislarini deputat qilish, yuqori lavozimlarga o'tkazish, senator qilish, buni hammasini mahalla raislarini saralab tanlab olish. Mana shu hozirgi mahalla raislari ilgarigidan mahalla raisi emas. Buni men aniq aytaman, o'tganda mahalla saralash saylash komissiyasida Toshkent shahar bo'yicha mana shu komissiyada edim, yurdik. Har bir mahalla raislari oliy ma'lumotli. Bularni hozir tayyorlab boryapti. Men shularga birinchi savolingizga biz buni o'zimizdan bilmadik, shu yerda eshitdik. Mana endi mana shu uchun press konferensiya bo'layotgan shu. Ikkinchisi, mablag'ni xamirlar tayyor, buzar, bularning qanday manfaati bor? Bu mablag'ni manfaati uchun emas. Bizda o'zbek xalqi hadislarda ham yozgan. Odamlarga insonparvarlik, insonlik, odamlik yerdan tariqasida bizda o'zda mulkka mablag' yetarli insonlar juda ham ko'p. O'zbekistonda juda ham ko'p. Mana shular o'zlari shuni istayapti-ku, qanday qilib shu O'zbekistonning xalqiga yordam bersak. Pandemiya bizga bir yil nima berdi? Mana biz tushkunlikka tushmadik. Og'ir sharoitlar bo'ldi boshida, qiyinchilik bo'ldi. Lekin pandemiya davrida bizda bir o'rganganimiz jipslashdik. Birimizning qadr qimmatimiz, mehrimizga mana shu narsalarni biz o'rganib, odamlarga mehr saxovat qilib yordam bergan odamlar undan ham yaxshi rivojlanib ketdi. Mana shu uchun bu xamirlar o'zlari naqadar bu mashina berishga. Hattoki o'tganda bitta-ikkita xamirlar kelib, agar Toshkentda yaxshi dars o'tadigan, mukammal dars o'tadigan, chet tilda, ona tilda o'tadigan, darbosi xonimi ham savol qilamiz degan bizga murojaatlar bilan ham keldi. O'zi aytayapti, bizga hech qanday uni chaqirib kelyapman yo'q. Shu uchun eng birinchisi odamning o'zini insonlik, insonparvarlik, mehr saxovat bu qonida bor narsa. O'zbek xalqining qonida bor narsa. Keyin haligi uchinchi savolingiz bo'ldi, qisqacha javob berishga. Hamma agar mahalla raisi rag'batlantir bo'lsa, keyin ishlab qo'yadigan bir ma'noni gapirmoqchisiz. Endi rag'batlantirish uchun kam bo'lmaydi. Birinchidan bu yil juda katta yil, mustaqillik 30 yildagi barligiga o'zgarish tuhfa bo'ladi. Keyingi yillar ham bo'ladigan bo'lsa, menimcha stimul bo'ladi. Bir ko'raylik bu narsani. O'zingizlar ham shu yakunlari bo'yicha hisobot qilamiz-ku. Lekin birinchi gaplarim juda ham yoqdi. Prestur, haqiqatan mahallada biz prestur qilmagan ekanmiz. Buni bir o'ylab bo'lsa, sekitib qo'yishimiz kerak. Aynan kim olganlar bo'lsa, borib ko'rib, shuni hozir aytganimizdek, har bir qadam shaffoflikka harakat qilamiz-ku. Men hozir adashmasam, gazeta o'zlari bilan gaplashganda aytgandim. Ular kelib turib qanday bo'layapti deb emas, xuddi nimani qidiryapsan kamchiliklarga. Biz o'zimiz chiqartirib berdik, mana falon ish qildik, mana bu yerda asfalt qildik, mana bu yerda bu ishlar bo'ldi desa, ular kelib to'g'ri bo'ldimi, noto'g'ri bo'ldimi deb bizga yordam berish ma'nosida bo'lardi. Masalada bir maqom. Juda to'g'ri savol berdingiz, Jajonov. Mahallani raisi hech qachon biram narsa uchun ishlamagan. Bir narsa uchun, bir mukofot uchun boshlanishida hech narsasiz, oyliksiz ham ishlagan mahalla raislari. Fidoi bo'lib ishlashgan. Mahalla raislari o'sha 519 ta Toshkentimizda mahalla bo'ladigan bo'lsa, raislar bo'ladigan bo'lsa, men o'ylayman, hammasi fidoi. Imkoniyatdan kelib chiqib ishlayapti. Bu degan 52 ta haligi mashina, bu mashina bu yerda tursin. Mashina bu yerda tursin. Boshqa katta narsa beraman deganda ham mahallaning raisi shunday ishlaydiki, o'zi yurakdan ishlaydi.
hiç kaçan mahallede bana hamilerimiz var. Bazı bana taşımadığı gibi aydılar. Pandemiye paytida biz ana aldığımız ki şuna kanki bize kuzumuzda yaş bilen ana kadar dedik. Şu hamilerine layıpı. Şuna kanki kelip ulu kuzudan atırıp çıkıp mahallede hiç bana bir muamma bulgan yok. Hiç kim düşkünlükke düşkün yok. Uşan çünkü bu hazır geldikte maşinleniyem. Eğer de hakiki işleyiverken olsa, onu hem tamamen organik çıkıladı. Çünkü layık mı, layık emez mi? Şüphet geçe mahallenin reisi mükafatıza işleyiverken, bundan iki gün işleyiverdi. Lekin bizden onu tekrar maksat özbeyçiliğimiz durdu, adam gerçekliğimiz durdu. Şunu adamlara bir kursatış diyen maksatta ne kadar ne yaptı? Bunu tekrar başına hiç garaz yok, bir yaman ne kadar yok, niyet yok. Kadaki, у меня одна просьба ко всем. Чтобы ближе знать Махалю, просьба к вам. Зайдите в свою Махалю, где вы живете. Поинтересуйтесь. Махалласы бар деп. Mana hozir Muxtor akaning mahallasiga ko'p borganman. Haqiqiy eski o'zimizning mahallada yerqimalagandan keyin qurilgan bo'lsa ham, bu Uchtepa tumani, Uchtepa mahallasi odamlar hali bir-biri bilan hali chipslashib ketgan. Hattoki tema bo'yicha bo'lmasa ham aytib o'ting. İki qavatli uylar juda kam. Men bor ko'rganim so'ragan. Nega iki qavatli uylar juda kam? Boshqa joyda 2-3 qavatli bo'ladisa, bu yerda qo'shni haqqi degan narsa bizda hali saqlanib qolgan. Qo'shnisidan balandroq juda katta qovaradigan bo'lsa soya tushib qolishi mumkin, o'qtov tushib qolmasligi mumkin. Atrofi endi ko'rasizlar, yangi joylarda ko'rib tashlashyapti-ku, bu qo'shnisiga ham qaramasdan uch qavatli va hokazo ko'p qavatli uylari ham mana mahalla raisi qanday kuchli shuni qo'shib oladigan bo'lsa, mahalla shunday ketadi. Rostini aytamiz, besh qo'l baravar emas, hozir fidoyi bo'lib ishlashyapti, lekin sharoitidan kelib chiqib, muammolardan kelib chiqib, kimdir ko'rsatyapti, kimdir ko'rsatolmadi. Bizning eng katta aybimiz mana shu mahallalarda haqiqiy o'zimizni qanday mahalla bo'lishi kerakligini ishlayotganlarni ko'rsatmayapmiz. Hozir biz dasturimizda bor, shu dastur orqali harakat qilamiz, lekin uni ham ko'pchilik ko'rmayapti afsuski. Lekin bu boya repostiga yigitdagi gapidan o'qlanib ketdim-da, hali prestur qilish kerak bo'lgandan keyin. Juda yaxshi fikr bo'lgan uchun. Rahmat. Yakun. Shuncha kesmiş. Mayli, shu. Maqom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kınoz muhtarı, Rahmatov Dostan Bolivar. Bir de savol vermek istiyorum. 30 milyar summalar, daraq, dikiş ve kukuramı zorlaştırış boyunca yöneltilmiş ayeti ötildi. Biz bilmemiz ki, Toshkent şehrinde asosan bu 2 metre danışma edilen arçılar yıkılırdı. Bu arçıların asosiy kısmı yoz mavsumunda kurup kaladı, sıkılıkla başlayınız. Yürmakçı bugün savolum, bu sefer ham fakat arça yıkış mı, yok ki başka ekologiyaga foydasi tegadigan issiqlik issiqqa chidamli bo'lgan daraxtlar ham olib kelinadi. Rahmat. Lekin hayron bo'ldim, kunuz kelganda savol bermayapti deb. Rahmat. Rahmat. Rejalashtirilgan hali aytib o'tilgan bir necha bir turli xil soya beradigan va ayniqsa shu ekologik tizimga ijobiy ta'sir ko'rsatadigan, ya'ni o'sha uxlopni gazlaymiz, ularni o'sha yirik bargli, ya'ni yassa bargli daraxtlar o'ziga qamrab oladi. Shunga o'xshash daraxtlar ekiladi. Ali tizgin aytganingizdek, faqatgina archa yoki mushbetlik daraxtlar emas, turli xil daraxtlar mo'jizaga ega. Va uzoqqa chidamli bo'lgan. Endi bitta narsa istamadi, hozir yuqorida aytdik-ku, urra-urra qilib tezroq emas. Bu pulni ertak sovurish, ertak javobi bor har tomonlama. Tirik organizmni o'ldirib qo'yishimizda ham bu ham bir javob. Shuning uchun hamma narsani aql bilan qilaylik. Balki haligi shu joyga yuqorida aytib o'tdim, 1000 ta daraxt emas, 50 ta daraxt edi, lekin shu o'sib qolsin shu daraxtlar. Shu sabab bilan ham shu mutaxassislar jalb qilinish. Faqat kelamanda mablag' bor, 10 ta shu daraxtdan olaman, 100 ta bundan emas. Mutaxassis fikri bilan ishlamoqchimiz. Maqom, egasi uchun. Shunday egasi uchun so'rayotgan ekanda, kesishga beramiz. Albatta. Я говорю, уважаемые ведущие, уважаемые депутаты, я вот как ташкентец ощущаю, что нам всем повезло, да, по большому счету. Мой депутат городков Кендыгаша деньги сейчас будет тратить, районного комитета, штаб,
национальной гвардии, это как бы все ну, к людям идет. И у меня вопрос, как бы это все консолидировать? Потому что это свои планы, это свои планы, это свои планы на разных уровнях. Ну, на блогеры, конечно, надежда есть, но, по-моему, не получится. И как-то вот тут хочется, может быть, какой-то предложить, я даже не знаю, может быть, вы можете какой-то механизм, что это предложить, и чтобы какой-то был эффект. Например, там на первом квартале Шланцар есть участок, который много лет никак не может там благоустроить. Вот если бы было хорошо. Или я обращаюсь к журналистам, может быть, уже есть такой опыт, что там депутат городского, районный депутат, Мухалинский комитет, вот они вместе что-то сделали. Вот это было бы интересно, чтобы можно было масштабировать. Ну, такое у меня пожелание. Хочется, чтобы вот это вот все не распылилось, да? Не распылилось куда-то, там тем более 50 миллиардов, там, и, а чтобы как-то вот конкретные такие получилось. Спасибо за внимание. Евгений Васильевич, вот счастье перевалило, да? Сколько денег? Правда, да, хорошо, что все заработало. Ну, здесь тоже вот сейчас Ташпуратыка хочет ответить, но, да. Поэтому сейчас это же эксперимент, мы хотели с вами посоветоваться, как это делать. С одной стороны, может быть, кто-то из депутатов, допустим, 10 махале разделит по 200 миллионов, плюс эти 100 миллионов, по 300 миллионов. Может, как девушка сказала, как вы сейчас говорите, есть какая-то проблема, которая решит вопросы 5 махале, но надо сейчас сделать и там вложить 2,5 миллиарда. Вот сейчас будет каждый по-своему решать эти вопросы. Здесь универсального ответа быть не может. Это исходя из территории, исходя из проблемы, исходя из момента, который сейчас там возник, мне кажется. Тоже, насколько... Добрый. Спасибо, Евгений Семенович. Евгений Семенович, я с вами солидарен. Вы очень хороший вопрос подняли. Вот мой депутат. Вы знаете, у вас не один депутат, у вас 4 депутата. Где вы, у каждого махалле есть 4 депутата. Во-первых, это депутат районного кенгаша, второй депутат городского кенгаша, третий депутат парламентального мажлиса, четвертый сенатор. Так что это вопросы не один только городской депутат. Вот 4 депутата совместно с председателями махалле, общественных, естественно, вместе с вами, блогерами, информационными, журналистами вместе это будем делать. У нас есть сейчас наметки, где что делать. Мы так просто бурно, сумбурно никто не будет делать. Мы хотим в каждом районе, в каждом махалле вот это совместно с вами, с блогерами, чтобы вы это информировали, чтобы это достойно сделать. А не так. 300 миллиардов на ветер никто не собирается бросать. Каждую копейку, каждый сум будет контролироваться, где как бы не только дерево, там и идет это, и озеленение разного цвета, и все, все это будет делаться. Мы, естественно, за вашу помощь мы нуждаемся, чтобы вы тоже совместно с нами ходили, вместе работали. Я не зря сказал, журналисты – это барометр организма, а страна наша, государство – это сила организма. И в этом организме вы всегда должны помогать, поддерживать. Спасибо. Merhaba. Assalamu alaikum. O'zbekiston telekanalidan Komiljon Osmonovman. Savolim shunday, mana ajratilgan mablag'ga mas'ul xodimlar, deylik, sog'lig'ingiz tufayli yoki biror sabab bilan yilning o'rtasida lavozimidan tark etsa va uni o'rniga boshqa mansabdor shaxs uni o'rnini egallasa, bunda o'sha ajratilgan mablag'ni deylik, asosiy qismini yoki katta qismini o'sha bo'shagan xodim ishlatib bo'ldi. Va undan keyingi mas'ulga deylik kamroq mablag' qoldi, lekin hal bo'lmagan muammolar ko'p. Yilning oxirida hisob kitob qilinayotganda o'sha mas'ul xodimni ajratilgan mablag' hisob kitob qilinayotganda yana bu uni o'rniga kelgan xodimlar baribir talab qilinadi, lekin unda mablag' oz qolgan. Uni o'rnidan tark etgan birinchi mas'ul xodimni asosiy qismi ishlatib bo'lingan, lekin asosiy muammolar hal bo'lmagan. Bunda hisob kitob qilish tartibi qanday bo'ladi? Ya'ni uni o'rniga kelgan yana shaxsda deylik mahallani o'sha obodonlashtirish yoki ko'zga ko'ringan ishlar qilish uchun imkoniyat kam qolyapti bunda. Va o'zimizdan o'sha rag'batlantiriladigan mukofot yoki avtomashina olishga ham bunda qanaqadir imkoniyat pastdek ko'rinadi. Bunaqa holatda o'sha hisobot berish tartibi qanaqa bo'ladi? Obodon aka, buni force major deyiladi-da. Juda yaxshi savol berdingiz. Rahmat. Bu yerda bir narsani aytib ketay sizlarga, hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari. Bu yerda naqadar shu iqlimlarga bog'lanmagan joy yo'q. Mana siz ham juda ham o'rinli savol berdingiz. Aksariyat buni mutasaddi xodim, deputat, mana bizda ham deputatlarimiz rahbar bo'lib o'zining joyini bo'shatdi. Mana qoldi. Shuni o'rniga yangi saylangan deputat kelsa, mablag' kam qolgan bo'lsa, muammo bor bo'lsa, muammoni ko'tarib chiqsa, bundan boshqa, bundan tashqari
bizde devletten budjetle ajratiladigan pullar yeterli. Mana şu pullarga murojaat qilib chiqsa, mana shuni bugungi kunda shu ma'qul, kerakli, darzarb desa, buni albatta deputatlar kengashlari qo'llab-quvvatlasa, yana qo'shimcha mablag' ajratib beriladi. Masalan, davlatdagidan bitta misol keltirib aytaman. Shundan 1 yil burun bizni bitta deputatimiz Furqat Qalandarov Bekemir tumanida shahar deputati, shu yerda muammo bor dedi, muammoni ko'tardi, biz kengash qo'llab-quvvatladik. Şu bilan 25 milyard, 2 milyard demek, 25 milyard sum ajratilib, şu yerda ichimlik suvga bu mablag' ajratildi. Bu degani 2 milyard sum bilan faqat chegara qoldi degani emas. Muammo bo'lsa, buni kengashga olib chiqsa, pulni hozir ajratadigan, taqsimlaydigan kengash. Mana shuning uchun bu masala savolni juda o'rinli berdingiz. Rahmat. Hurmatli hamkasblar, ruxsat bersangiz vaqtimiz ham ancha bo'lib qoldi. Yakunlovchi savol, mas'ulishga shu bilan prezentatsiya. Добрый день. Ну, прежде всего, мне хочется поздравить вас с такой прекрасной инициативой, потому что вы сейчас занимаетесь сами структурой общества, причем вот на таких уровнях вы доходите до действительно простых людей, которые могут сейчас, вот как вы сказали, принести свои проекты, рассказать о своих насущных проблемах. Ну, хотелось бы узнать, как будет выглядеть процедура. Вот мы, блогеры, журналисты, придем в Махалюв, каждый дом, как вы говорите, с удовольствием выслушаем, потому что мы знаем, какие проблемы, живя в доме в определенном. Какая будет процедура? Вот мы пришли, граждане обратились. Это же не предусматриваете ли вы целый вал сейчас вот таких вот обращений, можно сказать, жалоб? Процедура какова будет? Вот каждый гражданин представляет проект, он обращается к нам, мы обращаемся в Хакибият или... какая-то здесь структура, представитель, который будет рассматривать вот эти предложения от граждан. Ну и маленький еще второй вопрос, как бы, может быть, пожелание. Вот социальное преобразование города. Сейчас очень много удивляется прекрасно тому, что детские площадки, спортивные площадки в городе, они существуют, дети там занимаются спортом. Но дети наши тоже, они гаджеты смотрят, да, их не вытащить из дома. Может быть, спортом прекрасно заниматься, а нельзя ли при, допустим, Махалях, где есть какие-то, иногда есть место, где могут дети, допустим, прийти заниматься. Те же шахматы, как сейчас вот принято постановление о развитии шахмат. Пусть кто-то активист, даже бесплатно найдется какой-нибудь активист такой, вот аксакал или женщина, пенсионеры, пусть бы они, да, которые, да, пусть они обучают шахматы, пусть они обучают ну, чему угодно, спасибо. Рисованию или вот при Махале открыть маленькую комнату, и дети придут туда. Вот, может быть, это как-то. Спасибо большое. Спасибо. Мне кажется, первый вопрос тоже будет такой, а второй вопрос без знаний тоже не обратись. Особенно рисование, шахматы, кружок танцевальный. Она все расскажет. Во-первых, вам спасибо, что вы поблагодарили. Это действительно первый год. Мне очень отрадно с вами встретиться, обсудить проблемы, когда еще такое возможно было раньше. Вот впервые это. У нас, особенно в последнее время, впервые. Это все благодаря обращению президента к народу, к депутатам, чтобы народ был доволен от депутата, народ был доволен от правительства, а также от государства. Что делает государство для народа? Это не так, как раньше. Народ должен для государства. Сейчас нет. Сейчас обратное. Государство должен для народа что-то делать. Это тоже в Конституции у нас отражено. Вы сейчас задали вопрос, как блогерам обратиться. Очень правильный, нужный вопрос задали. Для этого у нас сейчас делается устав. Буквально вот на днях этот устав будет готов. Мы это дополнительно вам скажем. До этого вы можете у себя... где вы в любом контексте города, в любом месте, где есть какие-то проблемы, вы увидели, допустим, да, вот сейчас хорошо сказали, хорошо вопрос задали, шахматы, фехтование, спорт, развитие. Вот такие вопросы, если поднимете, придете, скажете, для этого у нас, впервые еще раз говорю, 50 миллиардов определено. Вот эти деньги должны найти адрес, адресно пойти, чтобы это потом народ пользовался. И это обращение, скажем, это обращение вот блогера такого-то или журналиста такого-то на этом сделано, чтобы народ поверил.
Сейчас многие сомневаются туманно. Мы не должны этот туман рассеять, чтобы народ поверил. Вот для этого у нас сегодня создана, собрана пресс-конференция. Я хотел бы узнать, а вы тоже в Махале живете? Да. У вас есть Махале? Вот я тогда вас приглашаю переходить ко мне в Махале жить. Во-первых, я вам должна сказать, вот вы говорите, каким образом. У нас в Махале есть Телеграм. Более 400 жителей включены в Телеграм. Кто хочет, мы подключаем, подключаем. Вот. Мы все свои новости, все свои, все, что нужно, мы, или то, что нужно жителям, они сообщают нам по Телеграм. Допустим, вода прорвалась или еще что-то, сообщает, тут же сантехник отвечает, тут же идут, спасибо, сделали. Теперь по поводу шахмат-шашек. Значит, да, в Махалях есть условия, все зависит от руководителя. Раньше к нам отношение было другое. Вот сейчас руководители поменялись, к Махале отношение вот такое вот. Вот. Поэтому, если в Махале вы избрали хорошего председателя, у вас будут и кружки. У нас, например, в Махалинском комитете есть специальный зал выделен, у нас танцевально-спортивный кружок есть. Есть условия для шахмат, есть специальные столы выставленные. Дети приходят, могут спокойно взять шахматы, прийти поиграть. У кого нет шахмат, у нас и выда. Есть большая библиотека. То есть вопрос организации досуга детей – это совместная работа родителей Махалинского комитета. Спасибо. Просто пользуясь случаем, если вы разрешите, я приглашаю вас в Махалмейте, да, если не ошибаюсь? В Катехарасу и Махалям Штепа. Пойдите, вы просто будете в восторге. В восторге у вас поменяется мысль о Махалях, о которой, к сожалению, стереотипом у нас возникла. Кстати, неспроста тоже, да. Құрметті достар, қатты рахмет, хамма сауалдарға жауап бердік. Сіздер келген елдер үшін рахмет. Мұнда алдын ОМВ Ақпарат васыталары бір келгені үшін ойлаймыз ки бүгінгі пресс-конференцияны Матбуотан жұманы ем құдды шындай тезкор, оператив, мақалыс жауап бересі. Қатты рахмет, өздеріңізді қияқ қойыңыз.